بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على أشرف الخلق والمرسلين إمامنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أزيز قدردان برادرلر أكوك أبسنجلر بجن الله سبحانه وتعالى ني. توفيق وإنا بلن رمضان kechalarining navbatdagisida sizlar bilan diydorlashib turibmiz xal subhanaahuva taolo bu diydorimizni barakotli fayzli qilsin va majlisimiz ilm majlislaridan bo'lib farishtalar guvoh bo'ladigan qiyomat kunida sizu bizlarga foydamizga hujjat bo'ladigan majlislardan bo'lishini nasib qilsin alloh subhanava taoloning hidoyatiga ko'z ochib yumgunga qadar muhtojmiz bu ehtiyojimizni haq va taolo o'zi to'ldirsin qondirsin zotan u hidoyat qilsa adashtirguvchi yo'q u adashtirib qo'ysa hidoyat qiluvchi yo'q alloh subhanahu va taolo malikul mulk bo'lgan zot xohlaganini aziz qiladi xohlaganini xor qiladi biz allohdan izzat so'ragan holda suhbatimizni davom ettiramiz inshaalloh bugun ham e, savol javoblar rukni mavzusida gaplashamiz erkin tema to'g'ri lekin imkon qadar ramazonga tegishli masalalarni inshaalloh robbil alamin gaplashsak ho'p birinchi savol bismillah deb boshlaymiz alloh taolo avvalo qalbimizda ixlosni o'zi ziynat bilan taqvo bilan ziynatlasin tillarimizni haqqa joriy qilsin amallarimizni qabul amallardan o'zi rozi bo'ladigan amallardan qilsin birinchi savol usul fiqhdan savolim bor debdilar shu kishiga beramiz assalomu alaykum va vaahmatullohi vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh ustoz yaxshimisiz alhamdulillah robil alimin ustoz ustozdan savol paydo bo'lgandi hop agar qur'ondan va sunnatdan dalillarimiz bo'lsa bizga ijmo nima kerak degan savol ho'p bu usuldan usul qoidasi qoidasiemaski bu siz e, umuman e, o'sha qur'on va sunnatda dalilimiz bo'lgandan keyin ijmo nima uchun kerak deb o'ziz savol beryapsizda usul qoidada bunaqa savol yo'q to'g'rimi ha shu işte. hmm. usulni o'qiganda shu savol paydo bo'ldi ho'p usulga ko'ra qur'on va sunnat ijmoning ham asl manbai hisoblanadi ijmo hech qachon qur'on va sunnatdan alohida narsa bo'lishi mumkin emas qur'on va sunnat payg'ambar sollallohu alayhi vasallam muoz ibn jabal roziyallohu anhuni yamanga elchi qilib jo'natayotganlarida aytdilarki agar allohning ya'ni qarshingda bir muammo chiqib qolsa qanday yechasan dedilar u kishi ollohni kitobiga qarayman dedi allohni kitobiga qarayman dedi agar kitobdan topa olmasangchi dedilar bu degani mana shu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'zlari e, tarbiya qilgan shogirdga berayotgan ta'limlari va bu ta'lim bizga qadar hozirgi biz musulmonlarga qadar ta'lim o'laroq ishlaydi ha kitobullohdan ba'zi masalalarga mubosharatan to'g'ridan to'g'ri javob topolmaymiz nimaga qur'oni karim tibyanan likulli shay şey deyapti qur'on oyat hamma narsani bayon qiluvchi kitob ba'zi odamlar shu oyatni olib olib nima deydi qur'on hamma narsani yechgan deydi yo'q ba'zi masalalar bor mubosharatan ustida ustida ro'parosida e, zohir ma'noni topolmay qolasiz nima qilasan dedilar shunda mu ibn jabal aytdilarki sunnati rasulillohga qarayman dedilar oyatdan topolmasam sunnatga qarayman dedilar ho'p keyin sunnatdan topolmasangchi dedilar ya'ni qur'on va sunnat umumiy qoidalarni umumiy ma'noda mutlaq bayonotini qilgan lekin tafsilotlarni har bitta masalaning ikir chikirlariga gə kirmagan bitta misol keltiray alloh subhanava taolo xamirni harom qilgan xamir nima desa mast qiluvchi narsa bu qoida bu mast qiluvchi narsa harom qilindi klu haromun dedilar hadis sharifda qur'onning xamir haqidagi oyatni bayoni hadisda turibdi xamir arablar davrida xurmodan asaldan tayyorlanadigan bir narsa edi arpadan bug'doydan qilinardi uni achitib olinardi o'sha narsani o'zigina harommi qur'on o'shanga xitob qilyapti desa payg'ambar alayhissalotu vassalom oyatni qoidasini tushuntiraroq shariatning maqsadini oldinga qo'yyaptilar nima deyaptilar muskir haromun deyaptilar har bir muskir harom ozi mas qiladigan narsaning ko'pi harom bu qoidalar bizga endi e, gerainni ham kokayinni ham qoradorini e, ham gashishni ham e, keyin trimol e, trimol deyishimmi o'sha e, tabletkalar chiqdiku lirika e, trimadol bulardan tashkil topgan qiyomatga qadar keladigan mast qiluvchi narsalarning qoidasini aytib berdi qur'on nomma nom sanamaydiki viski harom degan qur'onda oyat yo'q vino harom degan oyat yo'q lekin umumiy qoidaga ko'ra viski ham mast qiladi vino ham mast qiladi bo'ldi harom demak payg'ambar alayhissalotu vassalom muoz ibn jabal roziyallohu anhuga e, sunnatdan topolmasangchi dedilar topolmasangchi deganlari ha sunnatda ba'zan <coughs> tafsilot bo'lmasligi mumkin nima qilaman dedilar mudibn jabal ajtahidu e, vala alu dedi ajtahidu nima degani shu o'rinda bismillah ajtahidu degani qur'on va sunnatning umumiy qoidasidan kelib chiqib ishtihod qilaman degan qur'onni bilaman sunnatni bilaman voqea hodisalarga o'zimni ishtihodim ilmiy e, ya'ni e, ufqim bilan munosabat qilaman vala alu degani bo'sh kelmayman degani ya'ni islomni haqligiga iymonim komil albatta bu masalaning yechimi qur'on va sunnatning maqsadlarida bayon qilingan shunga ko'ra uni bayonini qilaman dedilar shunda payg'ambar alayhissalotu vassalom mooz ibn jabal roziyallohu anhuning yelkasiga urib allohga hamd bo'lsin allohning rasulini alloh rozi bo'ladigan rasul bilan quvvatlagani uchun dedilar maqtadilar ana o'sha joyda vala ashtahidu vala aludan ishtihod mavzusi payg'ambar alayhissalotu vassalom tomonidan tasdiqlangani kelib chiqadi ha ishtihod bor endi payg'ambar alayhissalotu vassalom bilan ko'rishish imkoniyati bor odamlar ishtihod masalasini to'g'ri noto'g'riligini rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'rab olish luksiga ega edi imkoniyati bor <laughs> edi to'g'rimi lekin payg'ambar alayhi salatu vasallam dunyodan o'tdilar u zoti sharif sallallohu alayhi va sallamning o'rnilariga qolgan mujtahidlar endi yakka tartibda ijtihod qilishga ketmadilar nima qildilar umumiy ma'noda bu masalalarni o'z zamonlarida qur'on va sunnatdan topilmagan qur'on va sunnatda mubosharatan aytilmagan masalalar to'g'risida o'zlari yangi bir mavzuni ishtihod qildilar masalan qur'oni karimni jamlanishi payg'ambar alayhissalotu vassalom davrlarida bo'lgani yo'q bu haqida birorta sahoba payg'ambar alayhissalotu vassalomdan qur'onni jamlab qo'yaylik degan savolni so'ragani yo'q buni javobi ham yo'q qur'onda ham yo'q hadisda ham yo'q nima qilamiz dedilar hazrati umar radhiyallohu anhu kelib abu bakr siddiq radhiyallohu anhu ga aytdilar 70 ga yaqin qorini murattab qorini aldab chaqirib olib xiyonatkarona qatl qilishganlaridan keyin qorilar tirik qorilar dunyodan o'tib ketyapti qur'onni yozma shaklini ham jamlab qo'yaylik degan ishtihotni aytdi hadrati umarning ishtihotlari bu mana shu o'rinda sahobalarning mavqiflariga baho berishimiz kerak ba'zi o'rinlarda hadrati abu bakr siddiq roziyallohu anhuning mavqiflari ustun turgan aksar jihatdan ustunlar lekin ba'zi masalalarda hadrati umarning istiod ustun masalan payg'ambar alayhissalotu vassalom dunyodan o'tganlaridan keyin kasallik davrida usama ibn zayd roziyallohu anhuni jihodga amir qilib jo'natayotgandilar payg'ambar alayhissalotu vassalom kasal bo'lganlarini bilib usami to'xtadilar madinada qoldilar va vaziyat shunaqa bo'ldiki payg'ambar alayhissalotu vassalom dunyodan o'tdilar usama jangga ketish kerakmi to'xtash kerakmi masala tortishuvli bo'lib qoldi hadrati ubar aytdilarki payg'ambar alayhissalotu vassalom bemorlik paytida aytdilar buni o'shaning uchun bemorlik paytida aytgan gaplariga gə, e, juda qattiq e'tibor bermasak deb taklif qildilar ishtihodlari shunaqa edi lekin hadrati abu bakr siddiq roziyallohu anhu yo'q dedilar payg'ambar alayhissalotu vassalomning bemorlik holatida ham sog'lom paytlarida ham aytgan gaplari chiqargan qarorlari vahiy bilan quvvatlangan bo'ladi vahiy bilan quvvatlangan bo'ladi shuning uchun usamini jo'natamiz dedilar va bu paytda abu bakr siddiq roziyallohu anhuning ishtihodlariga qolganlar nima qildi ijmo bo'ldi kelishdi bo'ldi ma'qul deyishdi shu gap to'g'ri deyishdi mana shuni ijmo deyiladi bu ijmoda maqsad nima edi nima edi islom ummatining lideri ya'ni real oldinda e, turgan imom peshvo nabiy sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tganlarida atrof chekkadagi muxoliflar ichkaridagi munofiqlar musulmonlar endi ojiz bo'lib qoldi ularga hujum qilish kerak degan xayolga borish ehtimoli bor edi siyosiy taktika bor edi bu yerda o'sha taktika bo'yicha tashqaridagi odamlarning qalbidagi qo'rquvni davomiy qilish uchun askar tashqariga chiqish kerak edi askar tashqariga chiqsa tashqaridagi dushman aytardi ha bular quvvatliki ichkaridagi kuchi oshib toshib ketganidan tashqariga odam jo'natyapti bular degan xayolga bordi abu bakr siddiqning bu joyda ishtihodlari baland edi lekin quronni jamlash masalasida hadrati umarning ishtihodlari ustun edi u kishi kelib aytganlarida hadrati e, abu bakr siddiq roziyallohu anhu dastlab bu masalani qabul qilmadilar qanday dedilar payg'ambar alayhissalotu vassalom qilmagan ishni qanday qilib qilibman qilaman dedilar qaysi yer meni ko'tarsin qaysi osmon manga soya qilsin payg'ambar qilmagan ishni man qilolmayman dedilar lekin hadrati umar aytdilarki bu masala jiddiy dedilar bu masalani bu masalani biz jiddiy e, qaramasak ertaga qur'onimizni kelajak e, avlodga yetkazishlikda bir jabhani qo'ldan beramiz dedilar aytdilar tushuntirdilar shariat maqsadlarini tushuntirganlaridan keyin qabul qildilar sahoba ikkita katta sahoba qabul qildi zayd ibn sobitni chaqirdilar unga taklif qilishdi işte. sen qovrisan qorilarga raisdan sen e, o'zing lajnatus tuz masjidi naboviyda o'tirib qur'onni yozma shaklini jamla deyishdi zayd ibn sobit roziyallohu anhu dastlab bu gapni qabul qilmadilar xuddi abu bakr siddiq roziyallohu anhu aytganidek u kishi ham inkor qildilar yo dedilar man qanaqa qilib bunga e, bosh qo'shaman dedilar u kishiga ham tushuntirganlaridan keyin u kishi ham qabul qildilar va bu masala ijmo bo'ldi mana shuni ijmo deydi sahobalar bir masalani ishtihodiy masala sifatida ko'tarishdi hadisda yo'q qur'onda yo'q lekin hadis va qur'onning maqsadlariga muvofiq dalil qayerda boradi dalil qur'oni karimda bor edi hijr surasida olloh taolo albatta biz bu zikrni o'zimiz nozil qilyapmiz va albatta biz bu zikrni o'zimiz muhofaza qilamiz degan oyat edi mana shu muhofazani yer yuzidagi sababiy qahramonlari murattab qorilar ulamolar edi buni tushunib yetdi o'z vaqtida sahobalar mana shu masala ijmo bo'ldi endi ko'p odam hozir siz savol berganga o'xshagan ijmoni alohida deb tushunadi alohida bo'lishi mumkin emas ijmo albatta qur'on va sunnatning maqsadlaridan kelib chiqish kerak qur'on va sunnatdan kelib chiqish kerak alloh taolo qur'oni karimda aytadi ya amanu ullo va atiur rasul va ulul amri minkum va ulil amri minkum va fi shayin minkumrudu ilallohi va rasul إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا أي إيمان كل الله كي إطاعت و الله نين رسول كي إطاعت لر و أزين لر دن بولجان إيش إجلر كي إطاعت لر بو قرآن الكريم ish egalariga itoat qilish kalimasida atiyu kalimasi yo'q arab tili istilohi bo'yicha fe'l yo'q vov atfiya bor xolos vov atif alloh va rasuliga itoat qilishda amriga itoat qilishlikni bildiradi davomida va vaintanazatum deyapti alloh taolo tanaza tanazu degani o'zaro tortishuv tortishib qolsa bir masala chiqdi ulamolar tortishib qoldi nima qilishadi farudduhu ilallohi var rasul ulul amirlar ulamolar bir ma'noda ulamolar ibn abbos roziyallohu anhuo ulul amirni ulamolar deganlar ikki xil tafsiri bor dunyo ishlarida dunyo masalan askarda qo'mondon ulul amr Ailede, mesela, amir hisoblanadi dehqonchilikda uni olimi oilada ota masalan dunyo masalalarida amir safarda alohida bitta boshliq bular hammasi ulul amirlar lekin lekin e, ilm egalari ekanligiga ibn abbos roziyallohu anhu alohida urg'u berganlar e, nur surasidan dalil keltirganlar e, valov rodduhu i valov rodduhu ila rosul va deganda ulul amirdan murod ulamolar deb shuni tafsir qilganlar shu o'rinda bismillah agar ulamolar o'rtasida tortishuv bo'lib qolsa olloh va rasuliga qaytarishlik buyrug'i qur'onda turibdi demak ijmo masalasi agar ulamolar tortishmasa ijmo bo'ladi mana shu oyat dalil ijmoga qur'onda dalil bor ijmo olloh va rasuliga qaytariladigan masalalar agar kelishishsa olloh va rasulining buyrug'i qur'on va sunnat manbasidan kelib chiqqan bo'ladi kelishmay qolishsa kitobi sunnatga murojaat qilishadi kelishishsa kitobi sunnatni maqsadlariga ko'ra kelishishgan bo'ladi buni nomini ijmo deyiladi masala ham kengda lekin umumiy xulosada shu kitobi sunnatda bor bo'lganda ijmoga hojat yo'q kitobdan topolmay qolsak sunnatdan topolmay qolsak ulamolarning ishtihodlariga murojaat qilamiz ular ijmo qilgan narsada ergashamiz ixtilof qilgan narsada biz o'zimiz mushtahid degan imomimizga ergashamiz to'rtinchi manba qiyos qiyos ham qur'on va sunnatning maqsadlariga ko'ra qiyos bo'ladi bo'lmasa bu o'zidan o'zi bo'lmaydi o'zidan o'zi bo'lmaydi qiyosni ham rukunlari bor ular ham o'sha şey, kitobi sunnatning e, kitobi sunnatning e, maqsadlariga ko'ra bo'ladi kitobu sunnatda bo'lmasa e, inson o'zini fikrini gapirmaydi demak umumiy xulosa shu ijmo kitobi sunnatdan ayri manba emas ijmo kitobi sunnatdan topolmay qolganimizda ahli sunna val jamoa ulamolari birlashgan a e? ahli sunna val jamoa ulamolari bir ovozdan mana shu masala shundoq degan gap ijmo hisoblanadi u ham kitobi sunnatning e, manba sifatida foydalangan islom ummatining uchinchi manbasi hisoblanadi tushundingizmi ustoz hozirgi paytda ijmo mumkinmi albatta hozir bizni zamonada albatta hozir bir kishi ikki kishi uch kishi qilmaydi jamoaviy mushtahidlar ijmosi bor jamoaviy masalan deylik yangi masalalar chiqib qoldi har bir zamonni o'zini ijmosi bor har bir zamonni ulamolari ijmo qiladi masalan hozirgi kunda homilani sun'iy paydo qilish qadimda bo'lmagan bu, bu. sun'iy paydo qilish homilani nima qilamiz desa bu masala to'g'risida ulamolar kengashi embronologiya sohasi bo'yicha mutaxassislarni jalb e, qilishadi masalani mohiyatini o'rganishadi va shar'iy asoslarga ko'ra zinoning hukmini bugungi voqea hodisalarni ilmiy asosiga muvofiqini zino deb e'tibor qilishadi muvofiq bo'lmagan zino qoidasiga tushmagan nikohga aloqador jihatlarni ruxsat deyishadi buni ruxsat deyishlik uchun ulamolarning kengashi darkor bo'ldi buni robitada alohida qilishdi bularni aytgan gaplari qaror qabul qilindi va ulamolarning ijmosi bilan shu ish o'rniga keldi masalan deylik suvlarni qayta ishlash kanalizatsiyadagi suv tushadi a kanalizatsiyaga suv tushadi bu suv oqib ketgandan keyin uni qaytadan tozalash joylari bor shu masala ko'tarilgan masalan deylik suvni e, rangi hidi ta'mi o'zgarsa najosat sababli o'zgarsa suv najosat bo'ladi unda tahorat qilib bo'lmaydi najosat sababli rangi o'zgarsa ham harom bo'ldi u suv najosat sababli hidi o'zgargan bo'lsa ham harom bo'ldi najosat sababli ta'mi o'zgargan bo'lsa ham harom bo'ldi uchta sifat suvning tahoratga layoqatli ekanligini bildiradi shu uchta sifat o'zgarsa qaysi biridir suvni tahoratga la, layoqati yo'qoladi shuni hozirgi texnologiya rangi o'zgarib ketgan suvni rangini yo'qota oladi asl suvga qaytara oladi hidi o'zgarib ketgan suvni yana tozalab filtrlardan o'tkazib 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 yana tozalay oladi e, tami o'zgarib ketgan suvni shundoq balchiqdagi suvga shundoq filtirni qo'ysangiz toza ichimlik suv chiqarib beradi shu joizmi degan masalada ulamolar kengashi bor shunda ulamolar ijmo e, yani ijmosi ko'pchiligi joiz degan ba'zi ulamolar nojoiz degan masalan ahmad zarruq rohimaulloh bu masalaga e, ya'ni alohida yozgan u kishi man bu narsaga qo'shilmayman e, deb shunaqa e'tiborli ulamolardan mustafoar e, ahmad zarqo adashdim uzr ahmad zarqo rahimaulloh o'g'illari mustafo zarqo u kishi e, o'sha qavoidul fihiyada juda kuchli mutaxassis hisoblanadilar shu kishi o'zlari yakka ki, rozi bo'lmaganlar lekin ijmo icma, ulamolarning ijmosi bilan u suvni ishlatsa bo'ladi deydi ayniqsa suv tanqisligi vaziyatlarida bunga o'xshagan masalalarga ruxsat beriladi endi ba'zi odamlar aytadi sahobalarning ijmosi ijmo qolganlarniki emas icma. bu noto'g'ri bu har bir zamonning yangi chiqqan masalalariga ijmo i̇cma, ulamolarning ijmosi bor tushundingizmi bismillah ustoz shu asrning ulamolari ijmo qilgan narsani keyingi kelgan a ulamolari nasib olmaydi ijmo ikki xil bo'ladi ijmo sukutiy bor ijmo subutiy bor ba'zi masalalar bor ulamolar ijmo qilgan narsa masalan zamon o'zgarishi bilan makon o'zgarishi bilan o'zgarishi mumkin bularni ijmo sukutiy deydi o'sha davrga jim turiladi bu masalada hozirgi vaziyat shundoq deyiladi ulamolar bunga sukut qilib turadi ijmo shunga hamma shuni bir ovozdan qabul qilyapti lekin zamon o'tishi makon o'zgarishi bilan masala o'zgarsa o'rtadagi to'siq ko'tarilsa e, ya'ni qilingan ijmo soqit bo'ladi masalan bunga misol tariqasida hadrati umar roziyallohu anhuni ramoda sanasida ocharchilik bo'lgan paytida o'g'rini qo'lini kesmaganlari dalil qilinadi hadrati umar o'g'rini qo'lini kesmayman dedilar ijmo birorta sahoba inkor qilgani yo'q haligi masalani inkor qilgani yo'q bu ijmo bo'ldi shu lekin keyinchalik ocharchilik ketgandan keyin o'g'riga jazo yana qaytadan joriy bo'ldi lekin ba'zi masalalar bor ijmo mə? qilindimi u masalalar subut sobit bo'ladi keyinchalik ki hech kim unga nisbatan e'tiroz olmaydi bildirgan odamni gapi qabul qilinmaydi tushunarlimi ustoz qur'onni haqida bitta savolim bor bersam man ho'p qur'on agar masalan arab tilida nozil bo'lganku uni faqat fasohati balani mo'jiza deydigan bo'lsak arab bo'lmagan xalqlar uchun nimasi mo'jiza degan savol yo'q mo'jizani tarifi bor mo'jizani tarifi bor o'sha mo'jiza tarifi topilganda keyin mo'jiza deyiladi ojiz qoldiruvchi degani a mo'jiza degani qarshi tarafdagini e, ojiz qoldira oladigan xususiyatga ega bo'lsa o'shanda uni mo'jiza deyiladi bo'lmasa mo'jiza bo'lmaydi masalan mo'jizani umumiy ma'noda shartlari bor <gülüşátOR> <gülüş> <tbarsIf> 뉴스, bir rustam degan trol har xil gaplarni gapiryaptimi valov rodduhuni valov rudduhu deb o'qish kerak deyapti san qur'onni bilmasang borib onangga xizmat qil bu yerda trolling qilmasdan ho'p mo'jizani qur'oni karim shartlarini qo'ygan birinchi mo'jiza qarshi tarafdagi muxolifni ojiz qoldira olishlik da'vosi bo'lishi kerak davo va davo e, birinchidan man foydalangan e, anjomlardan ashyolardan qarshimdagi odam ham foydalanishi kerak siyosiy qandaydir bosim o'tkazmasligim kerak unga qarshimdagi e, muxolifga u nimani so'rasa mandagi narsa ham unda bo'lishi kerak qur'oni karim nimalardan tashkil topgan harflardan kalimalardan kalomlardan jumlalardan tashkil topgan bu jumlalardan man ekanman sizga ham o'sha imkoniyatni berishim kerak birinchisi ikkinchisi man o'sha jumlalar bilan o'zim e, o'rtaga qo'yayotgan narsani qancha muddatda qancha muddatda qila olganimni qarshimdagi muxolifga ham o'sha muddatda qila oladigan muddat berishim kerak qur'oni karim yigirma uch yilda nozil bo'ldi qarshimizdagi tarafga ham yigirma uch yil berishimiz kerak yigirma uch yil kutishimiz kerak qur'onga o'xshagan kitobni bizga yozib ber qilolmaysan quronga o'xshagan kitobni qilaolmaysan bu mo'jiza deyishimiz uchun qur'onni mo'jiza deyishimiz uchun shu ikkita shart birinchi topilishi kerak uchinchisi qur'onni o'rtaga qo'yishimiz kerak ya'ni yashiringan bir narsa emas bir narsa qilinglar keyin solishtiramiz qur'onga sizlariki bilan bizniki to'g'ri kelarmikin mo'jiza emas qur'on o'rtada turishi kerak mana bizni qo'limizda qur'on turibdi bemalol yigirma uch yil muddatda shu qur'oni karimning harflaridan foydalanib sizlar ham qur'on yozinglar qani deyish kerak va to'rtinchisi davo qilish kerak davo qur'on davo qiladi توت دعوة وقلدا وإن كنتم في رعب قل إن كنتم في رعب مما نزلنا على عبدنا فَأْتُوا بسورة من مثله وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ من دون الله إن كنتم صادقين وإن لم تفعلوا ولن تفعلوا أجر باندا مزجا نوزل بوليات كان قران دان. أه؟ bandamizga nozil bo'layotgan narsadan shubhada gumonda bo'lsalaring sanlar <laughs> ham bitta sura keltirlaring mana davo qilyapti qur'on o'zi aytyapti qur'onga o'xshagan kitobni yozlaring davo qilyapti qarshi tarafga ular ishlatgan <laughs> <laughs> qur'onda ishlatilgan harflarni beryapti alif lam ro alif lam mim kaf ha ya iya aysodi yasin hamin nun Qaf. barchasi harflar hurufi muqadtaot ma'nosi yo'q lekin logikasi bor tagida logika bor mana harflardan qur'on nozil qilyapmiz mo'jiza ekanligiga davo bu qul law ijtama'atil insu ala la yana bitta oyat agar yer yuzida inson bilan jin birlashib olib maslahat qilib o'zaro bir biriga yordamlashib quronga o'xshagan bir kitobni keltirmoqchi bo'lsalar hargiz keltira olmaydilar Keltira olmaydilar mana shu mo'jizaning shartlari shu endi bu yerda qaysi jihatidan uni mo'jiza ekanligini isbotlaymiz desa qur'oni karimning har qaysi jihati xohlasa fasohat xohlasa balog'at xohlasa keyingi voqealarni aytib berish ya'ni aytganda ham aniq aytish bismillah masalan rum g'ulibatul rum rum mag'lub bo'ldi fi adnal ard yerni eng past qismida adna kalimasi chekka ma'nosini ham beradi past ma'nosini ham beradi rim bilan fors o'sha e, o'n to'rt asr oldin bo'lgan jangini tarixchilar aytadi e, falastinni bir chekka jihati sharqiy e, tomonida bo'lgan jang geografiya e, darsini yaxshi mutaxassisi bo'lsa shunda globusni oladida yerda yer yuzida umuman yer yuzida eng past qam joy ya'ni eng past nuqta qayer desa qur'on o'sha rim bilan e, forslar urushgan joyni ko'rsatgan joy globusda yozib qo'ygan eng past joy deb o'sha joyni qidirsangiz rim bilan fors urushgan joy qur'on fi adnal ardi degan yerni eng past joyi buni bunga o'xshagan narsalar bo'lishi kerak fiziklar qur'onda fizikaga aloqador masalalarni aql ilm e, ya'ni aniq fanlar yuzasidan isbotini topa oladi va qur'onda shunday iddaolar borki hali inson aqli yetib bormagan masalalarni bayon qiladi qur'on bu jihatini ham yoritish kerak va qur'oni karim dushmani ko'p bo'lishiga qaramasdan qur'oni karimning muntasiblari muhitlari kuchsiz quvvatsiz bo'lishiga qaramasdan qur'oni karimning birorta harfiga hech kim mudohala qil olmaydi bu tomondan ham mo'jiza bu qur'onning yarimta harfi o'zgarmagan bu tomondan ham mo'jiza qur'oni karimni eng ko'p o'qilayotgan kitob sifatida e'tirof qilishadi hozirgi kunda qur'oni karimni to'laligicha yodlagan ya'ni bir kitobni to'laligicha yodlab hayot kechirayotgan ummat islom ummati bu jihatdan ham rem... mo'jiza bo'lishi kerak ya'ni mo'jiza tom ma'noda bo'lishi kerak bunaqa kitobni inson yozolmasligi arab fasohatidan arab tilidan ozgina xabari bor odam biladi mumkin emas insoniy xitob emas u o'sha muallaqoti saba masalalarida ya'ni Yani arablarda she'riy san'at bo'lardi sher so'z boyligi bilan ular faxrlanardi e, kaba muazzamada kaba po'shga har yili eng yaxshi she'r yozib qo'yilardi keyingi yilga undan zo'r she'r yozilsa oldingisi tushib ketardi keyingisi osilib qolardi muallaqotu saba degan adabiyotda arab adabiyotida alohida janr bor osilib qolgan yettilik nimaga osilib qolgan kaba poshga osilib qolgan undan zo'rini topisholmagan ye shu osilib bir necha yil muddat yettita she'r turavergan qur'oni karim nozil bo'lganda bir sahobai jalil e, bu abdulloh ibn masud bo'lsalar kerak kavsar surasini osib qo'yganlar kavsar surasini osib qo'yganlar o'sha şey, haj mavsumida ya'ni johiliyat paytida ham haj bo'lardidi kelib kaba po'shda she'rlarini o'qib ketayotgan odamlar juriylar ya'ni adabiyotni aslari daholari o'qib kelar ekan kavsar surasini o'qishgan shaytonir <mengülüyor> rojim <tuh> adubillahi min o'qiganda pastiga yozib qo'ygan ma haza min qovlil bashar deb yozib qo'ygan bu insonni so'zi emas deb kavsar surasi yettita ya'ni muallaqotni tushirib borgan bu jihatidan ham mo'jiza bo'lishi kerak qur'oni karimni qur'oni karimni har jihatdan mo'jiza ekanligi sobit juda qattiq harakat qilgan dastlab mushriklar ha bunga o'xshagan narsani biz ham e, yoza olaymiz deb o'ylashgan kuchli adabiyotshunoslarni kuchli til e, bo'yicha mutaxassislarga alohida sharoitlar qilib berib o'sha zamonning ofislarini unga mablag' bilan ta'minlab bir yildan keyin kelib eshigini ochishsa adabiyotshunos qur'onni o'qib musulmon bo'lib tilovat qilib o'tirgan ekan islom dushmanlari yana bir narsani aytib qo'yay islom dushmanlari qur'oni karimga e, ya'ni mudohala qilish qur'oni karimni o'zgartirishga umidlarini uzib bo'lishgan qur'onni hech narsa qilolmaymiz bu aniq deyishgan lekin uning ma'nosiga xohlagan odam qur'ondan ma'no aytaveradi degan hiyla makr orqali umidlari bor abdulloh zufarga o'xshaganga ham qur'onni bersangiz aytaversa ibrohim muvaqtga o'xshagan ham chiqib olib turib yarim yorti qur'ondan oyatdan ma'no aytaversa hali bir qarasangiz e, mutlaqo shariatni o'qimagan o'rganmagan besh beshbarmoq ham chiqib olib qur'ondan aytaversa islom ummatiga ixtilofni mana shu joydan umid qiladi dushmanlar islom ummatini ulamolari qur'onning mutaxassisi hadisning mutaxassisi e, har bir ilmning o'zini mutaxassisi gapirsin deydi hadislar bunga dalolat qiladi oyat fasalu zikri in kuntum la fasaluah deydi va bu mo'jizani umumiy ma'noda foni shu qur'onda hammasi topilgan harflar bilan nozil qildi qur'on yigirma uch yilda nozil bo'ldi qarshi tarafga yigirma uch yil berildi va qur'onda xitob bor xitob qilmaysi degan davo bor va illam tafalu tafalu agar qilolmasanglar hargiz qilolmaysizlar xitob uchinchi mo'jizaning shartlaridan tahaddiy deydi buni duelga chaqiryapti qur'on to'rtinchisi maydonda qur'on turibdi mana qur'onni o'qinglar o'rganinglar shu uslubda yozinglar yigirma uch yildan elliktasi o'tib ketdi hozir ellikta ketdi yigirma uch yillikdan <laughs> birorta sura birorta kalima qilish olgani yo'q ba'zi ateistlar arabcha nimanidir chiqarishgan mutlaqo u qadimda harakat qilganlar bo'lgan Musaylamatil kazzob harakat qilgan bir al fil malfldegan fil nima u fil filni nimaligini senga nima bildiradi uni uzun bor. Shu shuni qur'onga muxolif deb aytgan odamlarga ko'rsatgan shunda Amr ibn os aytganlar radhiyallohu anhu musaylamaga musalima to'g'risini ayt o'zingni kazzob ekanligingni o'zing ham bilasana deganda de kulib kulyuborgan ha bilaman degan faqat atrofidagi odamlarni biroz to o'zining maishati o'zining riyosati ozgina davom etib turishligi uchungina aldagan atrofidagi odamlarni lekin qur'on to'qiyman degan odamlarning barchasi sharmanda bo'lgan yoki ba'zilari musulmon bo'lgan boshqa yo'li yo'q qo'l ko'targan hammasi mutlaqo imkoniyati yo'q chunki bashariy ong qur'on to'qishlikka kuchi yetmaydi chunki qur'on ollohning kalomi allohni kalomi basharning qo'lidan kelmaydi buni misoli shu qur'onning mo'jizaligi masalan sizga aytishi mumkin ba'zi odamlar ha qur'on ham bir kitob qur'on ham bir kitob ha o'tgan kunlar ham bir kitob desa bu nima deyotgan bo'ladi haykal ham bir shakl inson ham bir shaklda yoytgan bo'ladi haykalda ham ko'z bor odamda ham ko'z bor haykalda ham burun bor quloq bor og'iz bor bosh bor qo'l bor oyoq bor odamda ham ko'z bor quloq bor bosh bor og'iz bor quloq bor ikkalasi bir xil desa uni bu gapidan uning jinni ekanligini naqadar oson tushunganingizdek o'tgan kunlar ham kitob qur'on ham kitob deganda de, xuddi shunday tushunasiz qur'onda ruh bor ruh bor qur'on e, yuqoridan xitob qiladi qur'on e, ilohiy ta'limot ekanligini yillar o'sha asrlar o'sha isbotlab kelyapti mo'jizaning ma'nosi o'ta keng ba'zi ateistlar chiqib manga yozdi oldinroqda ateistlar o'zi topmaydida bu gaplarni missionerlar o'rtaga qo'yadi nima emish qur'oni karimda nahudan ya'ni grammatik grammatik xato bormish qani desam bir oyatlarni o'qiyapti mana shu yerda bitta joyda ha bittasida hu kelgan ha muannasga hu muzakkarga boradiyu bitta joyda ikkitaga qanaqa qilib jo'natadi xato mana shu nahu jihatidan deydi man aytdim ey aqling joyidami grammatika qur'onga ko'ra shakllangan qur'ongacha grammatika haqida gap bo'lmagan arab tilining grammatikasi degan narsa bo'lmagan qur'onga ko'ra grammatika shakllantirilgan grammatika yuzda to'qson yuzda to'qson besh qoidaga amal qiladi yuzda to'qson besh qoidaga amal qiladi o'n o'n besh o'n besh foiz atrofida istisnolar bor ular qoidaga bo'ysunmaydi qoidaga bo'ysunmaydi simoiy bo'ladi qur'onning ustunligi shu sening misoling dedim sening misoling qur'onda grammatik xato bor degan odamni misoli man onamni o'zim tuqqanman degan misolga o'xshaydi qanaqa qilib bola o'zini onasini mumkin emas teskari u qur'ondan paydo bo'lgan nahu qanaqa qilib qur'onda nahviy xato bo'lishi mumkin qur'ondagi qoidalar e, ya'ni nahudagi qoidalar grammatik asoslar qur'ondan misol keltiraroq dunyoga kelgan hazrati ali roziyallohu anhu o'zlarini zamonlaridagi kim edi ya de bilan ketardi otlari nima edi bizni kuzatuvchilarda ham yaxshi ilmli odamlar bor de bilan ketardi dasas abul asad ga aytganlar san qur'on o'qilishligiga ko'ra qur'on jumlalariga ko'ra arab grammatikasini ya'ni arab qonunlarini yoz deganlar ilk u odam yozgan qur'ondan olgan qoidalarni qur'ondan qoidalarni olganda qur'onda qoida bo'yicha xato bor boremish o'sha mantiqan noto'g'ri gap qur'on har qanaqa jihatdan mo'jiza mo'jizani shartlari yuqorida keltirganimizdek tushunarlimi وإياك سلامة بولين زكاة خقدة سوال زکایت حقیقی سوال اچه سازمیه اومده زکایت سوال اچه مدر روزه سوال instagramdagi birodarlar bu o'ng qo'l u orqamizdagi arab harfini bilsangiz orqamizdagi harf teskari ko'rsatyapti bu o'ng qo'l bu bismillah saramonik mana teskari mana ko'rdingizmi hmm. ro'za haqida savol oching mikrofoningizni. i ochmadi yana bitta ro'za haqida savol 3 marta qo'l ko'tarilgan ekan assalomu alaykum Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va va rahmatullohi barakotuh. Alloh turgan savob ihlaringizga hasanat hasanat ajr bersin ro'zalar muborak bo'lsin ustoz omin hammamizga sizni muxlisinizmiz youtubedan sizga shogird tushganmiz inshaalloh inshaalloh o'zbekistonga borsak uchrashamiz loh ro'za haqida savollarim bor edi ho'p ro'za haqida ro'zador inson bir hijoma degan bir davo usuli bor o'sha hijoma olsa bo'ladimi shu olsa ro'zasi ochilib ketmaydimi ho'p hijomi bilan ro'za ochilmaydi lekin makruh deydi ulamolar sababi qon oldirilganda insonda quvvatsizlik paydo bo'ladi ya'ni qon olingani uchun quvvatsizlik paydo bo'ladi quvvatsizlik ustiga yana quvvatsizlik ro'za o'zi inson quvvatsizlanadi ro'zada ro'za, roza quvvatsizlik manbai o'zi quvvatsizlikka quvvatsizlik insonni tanasida biroz e, zaiflik ba'zan dard keltirishi mumkin deydi e, ulamolar ya'ni tibbiy ma'nodagi ulamolar shuning uchun e, makruh deydi lekin ba'zi odamlarda haddan ziyod qoni ko'p olmasa bo'lmaydigan davleniyasi oshib ketgan qon e, quyilishi shunga o'xshagan dard bo'lsa tabibni e, tavsiyasi bilan olsa bo'laveradi ro'za ochmaydi tushunarlimi aha tushunarli yana bitta savolim bor edi o'sha shariat haqida biror bir inson qilgan gunohlariga biror bir ahlii yoki shariatni tushunadigan insonni oldiga borib o'zini shariy yo'l bilan o'sha qilgan gunohiga o'zini jazolatsa bo'ladimi va bu jazosi shar'iy jazo hukmiga o'tadimi ho'p bunga o'xshagan hodisa sahobai jalillar davrida bo'lgan bir sahobai karim ikrom o'zlari qilgan ayblari uchun o'zlarini e, ma, masjidni ustuniga bog'lab qo'yib oftobda ham qishda ham e, yozda turaveraman deganda payg'ambar alayhialot vassalom e, qasamiga kafforat to'lasin tavba qilsin deganlar tavba qilish kerak allohning rahmatidan umidvor bo'lish kerak eng katta gunoh ya'ni eng katta deganda shirkdan tashqari aytyapman kabira gunohlardan e, qilib qo'ygan odam <coughs> ham o'ziga o'zi shar'iy jazoni qo'llashga haqqi yo'q shar'iy jazo mahkamaning qarori bilan qozi muftiyning fatvosi bilan bo'ladi modomiki ular yo'qmi tavba eshiklari ochiq tavbaga yo'nalish kerak bunga dalolat qiladigan hadis shariflar bor payg'ambar alayhissalotu vassalom gunoh qilgan odamlarga qarab aytardilarki imkon qadar tavba qillaring dedilar manga chiqmalaring derdilar o'zaro hal qilinglar ikkita odam urushib qolsa ham bir odam bir gunoh qilib qo'ysa ham jazolashlikka ishqivoz emas edilar hatto to'rt beshga yaqin rivoyat bor zino qilib qo'yib zinosi uchun shar'iy jazoni xohlab kelgan odamlarni qaytarganlar eshitmaslikka olganlar bor ket deganlar qaytib kelavergani uchun ijro qilganlar oxiri <laughs> demak u mahkamaning qarori bilan bo'ladi o'ziga o'zi ijro qilish yoki o'zi boshqa odamga ijro qilish bu samasut bo'ladi mutlaqo joiz emas mutlaqo naqadar yomon ko'raylik bir jinoyatni naqadar yomon ko'raylik o'zimizdan kelib chiqib unga jazo berishga haqqimiz yo'q shariat man qiladi shariat man qiladi imkon bo'lsa mahkamaga topshirish kerak imkon bo'lmasa allohga topshirish kerak hozirgi kunda tavba qilinadi masalan zina qilib qo'ygan odam tavba qilsin astoydil tavba qilsin og'ir gunohi jinoyatni jazosi og'ir xat belgilangan xat belgilangan jazo qiyomatda albatta jahannamdan totadi bu bekorga xat yo'q xat nima uchun o'sha qiyomatda jahannamga kirib chiqishligini oldini olish uchun dunyoda uni poklash o'zi aslida aslida lekin bu ish yo'q hozir mahkamalar shar'iy jazoni qo'llamaydi nima qiladi tavba qiladi astoyidil yig'laydi tavba haqida buxoriyda hadis bor to'qson to'qqizta odamni o'ldirib yuzinchisini ham o'ldirib tavbaga yugurgan odam haqida hadis bor tavbasini alloh Allah taolo qabul qilsa hech narsa emas hech kim hech narsa deya olmaydi ollohning marhamati keng kechirdim Ki desa hozir siz bilan bizga sakrayotgan odamlar burnini tishlab qoladi biz allohning rahmatiga uning mag'firatiga harakat qilaverishimiz kerak o'ziga o'zi jazo berishligiga ishqivoz emas shariat jazo nima uchun jazolar nima uchun belgilangan jinoyatni oldini olish uchun belgilangan faqat o'sha jazoni qo'llash shariatni maqsadlariga kirmaydi nimaga yuqorida misol keltirdim avval keltirganman hadrati umar roziyallohu anhuni o'g'rini qo'lini kesmaganlari hadrati ali roziyallohu anhuni qotillardan e, qasos olmaganlari biroz kechiktirganlari mana shu narsalar sahobai jalillarni qilgan ishlari qur'onni sizdan mandan yaxshi bilgan odamlar ular qur'ondagi kutiba alaykumul qisos oyatini bilgan nimaga qasos olmadi vaziyat taqozo qilmayapti uni qasos olaman desa shariatning maqsadiga zid hodisa yuzaga chiqadi shuning uchun kutdi payt poyladi ular mana shunga o'xshagan jazolar jazolar jinoyatni oldini olish uchun jinoyatchini ushlab jazolash uchun emas shariatda masalan zinokorni jazolash masalasini o'rgansangiz e, mutlaqo imkoni yo'q bitta zinokor zino qilganligini o'zi e'tirof qilishi kerak birinchi masala e'tirof qilsa payg'ambar alayhissalotu vassalom bor ket dedilar bu jinni emasmi dedilar aqli hushi joyida emasmi dedilar ba'zi odamlarga gapirsa eshitmaganga oldilar ketsa ketdi deydi lekin e'tirof qilib oxirigacha ah, ah, hamma narsa isbot bo'lgandan keyin ijro qildilar endi bir odam e'tirof qilmasa zino qilgani e'tirof qilmadi nima qilinadi desa to'rtta guvoh keltirish kerak to'rtta guvoh ya'ni begonaga aytilsa to'rtta guvoh keltirish kerak to'rtta guvoh o'sha e, hodisani aynan ustida ko'rgan bo'lishi kerak eshitdim shunaqa ekan guvohlikka o'tmaydi o'zi mubosharatan ko'rgan bo'lishi kerak bu imkonsiz narsa shariat shunaqa qilib qo'ydi nimaga tavba qilsin jazo qo'llanmasin to'rtta guvohni ustida qiladimi zinoni zino qiladiganlar zinokorlar o, o sutkali domni sotib olib hech kim yo'q paytda olib borib o'shanaqa ishini qilib qochadi keyin a zinokor ham fohisha ham bir biri bilan tanimaydi ketdi shu bilan shariat nima dedi iloji boricha o'zing yakka ko'rsang bekitib ket dedi bu muboshiratan narsa haqida ketyapti bekit, bekit dedi ochma oshkor qilma dedi san bekit alloh seni gunohlaringni bekitadi dedi islomda jazo ishqibozlik emas isqibozchilik emas shariatning maqsadlaridan to'g'ri fahm olmagan to'g'ri sug'orilmagan ziyosi kam odamlar asosan havorilar islom desa toshboron qilish o'g'rini qo'lini kesish tushunadi shuni qilsa katta shariatni amalga oshirayotgan deb tushunadi abdulloh zufar aytyaptiki eshit zo'r ish qildi ha u zinokori toshboron qildi o'g'rini qo'lini kesdi bersin allohimga hidat bersin ustoz shunaqa deydi ha shariat o'g'rini qo'lini kesishni ishqivozchilikka qilmagan o'g'rilikni oldini olishga qilgan zinokorni toshbo'ron qilishlikka ishqivoz emas payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlari nechi marta qaytardilar homiladorman deyudi bor tug'ib kel dedilar haligi xotinga orqasidan josiz qo'yganlari yo'q uni tekshiruvchi nazoratchi qo'yganlari yo'q ketdi ketganda qaytib kelmasa ketmasdi uni qidirib topmasdilar u tug'di tug'ib kelgandan keyin mana bolamni tug'dim deganda payg'ambar alayhissalom bol bolang non yuguncha e, kelma dedilar ketdi shu bilan yana kelmasa kelmas edi u shariat unaqa hmm. narsalarga ishqa shariat nimaga e, bu jazolarni joriy qilgan jinoyatchilarga jazo muqarrar ekanligini bildirish uchun jinoyatchilar qo'rqib tursin hadrasi umar roziyallohu anhu poylab borib poylab bir xonadonda ichkilik ichilayotganini ustini bosdilar shariatni amiri bosib ichkariga kirib devor ochib tushdilarda ushladilar halgalarni. ushlab endi jazo tortaman deganlarida uyni egasi aytdiki hey umar dedilar ha biz shariatga zid ish qilyapmiz ekan Xo'p, siz ham shariatga zid ish qildingiz dedi nimaga deydi birinchidan josuslik qildingiz dedi ikkinchidan so'ramasdan uyga kirdingiz dedi deganda san to'g'ri gapirding deb chiqib ketganlar joislik mumkin emas ya'ni jinoyatchini orqasidan quvish islom ta'limotida jinoyatchilikka jazo keskinu lekin u jazoni qo'llashlikka hamma e, e, ya'ni ixtiyorli emas bizda hozir aytyaptiki jamoat nazorati deyapti yevropadan o'rganishyapti şey ha jamoat nazorati sifatida ba'zi masalalarga ya'ni jinoyatchilikni oldini olishni boshqa yo'li yo'q jamoat nazoratchiligi qilsinda lekin ommaga berib bo'lmaydi e'tibor bersangiz o'zi e, taksistlik qiladi bechora e, yil o'n e, ikki oy shuni e, ich ustida oila boqyapti halol kasb qilyapti uxlamaydi o'n ikki soat mashina haydab yuradida bitta quloqni kamerasiga tushib bir oylik foydasi havoga uchib ketyapti bu zulmmi zulm unga nisbatan shariatda unga o'sha sharoitni qilib berib haddidan oshib ketsa jazolanadi bechora oylikka kun ko'rayotgan sшоферni orqasidan poylab borib quloqlik qilib uni pulini shilib olmaydi shariatda bunaqa narsa yo'q sssrda e, djerjинskiy degan odam bo'lgan bu o'sha şey, hmm. eski nkvdni asosiy ideologi nkvdning ideologi u aytadi uni qarang ideologiyasini qarang u aytadiki har bitta odam jinoyatchi deydi biz qamaganlar qo'lga tushganlar qolganlari qo'lga tushmagan endi ularni yana ushlashimiz kerak deydi mana shu ideologiya bilan sssr jinoyatga qarshi kurashgan hammani jinoyatchi deb bilgan hammani jinoyatchi deb bilgan siz ham jinoyatchi men ham jinoyatchiman faqat qo'lga tushmay turibmiz ushlasa qamaydi otadi yo'q qiladi islom nima deydi islom baroatu zimma deydi hamma aslida pok deydi hamma aslida pok deydi gunohi yo'q deydi qachon aybi isbotlansagina uni bo'yniga ayb qo'yiladi deydi keyinchalik qonunlarda bu ijro qilinadi hozir baro'ati zimma bu aybsizlik prezumsiyasi deyiladi har bitta odamni aybi yo'q ayb keyin orzuz e, bo'ladi keyin yuklanadi demak islomda imkon qadar insonlarni aybsizlikka hukm qilinadi hazrati umar roziyallohu anhu idroul hududa bi shubhot deganlar shubhalar bilan odamlarga jazo ijro qilmanglar deganlar aniq keskin bo'lishi kerak shuning uchun islom maqsadlarini bilish muhim mutaxassislarga quloq solish mana shu jihatdan muhim tushunarlimi tushunarli yana bitta savolim bor mumkin bo'lsaz ho'p bizni mazhabimizda imommiza yani o'sha imommiz masabdamiz biz maskabimizda tushdan hukm olinmaydigan narsa bor lekin bitta narsaga man o'zim guvoh bo'lib qoldim bir inson tushida payg'ambarimiz rasululloh akram sallallohu alayhi vassallami tushlarida ko'ribdilarda o'sha tushlarida rasuli akram sollallohu alayhi vasallam ularga bir ularni ular uchun n nima desam bo'ladi o'sha akram rasul akram sallallohu alayhi vasallam hazratlarini ya atab biror bir narsada jonli so'yishlikda hukm hukmia tushlarida shunga bir nima qanday munosabat bildira olasiz ho'p bizni emas bizni mazhabda emas hech bitta shar'iy asosda yo'q tushdan hukm olinmaydi tush hech qachon hukmga hukmga asos bo'lmaydi tush tush ko'rgan odam undan yaxshilik niyat qilib olishligi davom etishligi mumkin tushdan yaxshilik ibrat olish ma'nosida ibrat olishi mumkin uni hech kimga aytmaydi unga ko'ra ishlarini qurmaydi tushiga ko'ra tush ko'rdim shunga ko'ra mana bundoq qilishim kerak tush ko'rdim shunga ko'ra safar qilishim kerak tush ko'rdim shunga ko'ra qo'y so'yishim kerak bunaqa gap yo'q gap yo'q lekin o'ngida nazr qilsa o'sha nazrga amal qiladi masalan bir odam tushida xotinini taloq qildi agar u tushida qo'y so'yishlikni nazr qilgan bo'lsa qo'y so'yishi vojib bo'lib qolsa tushida xotinini taloq qilib qo'ysa xotin taloq bo'lib qoladi tush insonni o'zini ixtiyorida emaski shuning uchun tush shar'iy e, asoslarga ko'ra manba emas tush payg'ambarlikdan 46 dan bir qism dedilar bu nima degani bashorat oyoyi sodiqa deyiladi sodiq tush buni tarifini aytganmiz avval tushlar uch turli bo'ladi bittasi shaytonning vasvasi ikkinchisi ahlom bo'ladi inson o'ylab yotgan narsasini ko'radi uchinchisi sodiq tush yuqoridagi ikkitasini ham hech kimga aytilmaydi yomon tush ko'rganda chap tomonga qarab uch marta tuflanadi allohim innii min sharrima roaytu deyiladi arabchasi bu o'zbekchasi parvardigoro ko'rgan tushimning yomonligidan sening panohingni so'rayman deydi bo'ldi hech narsaga indamaydi e, yaxshi tush ko'rsa sodiq tush ko'rsa unda <laughs> parvardigoro ko'rgan tushimni yaxshiligini menga tezlashtirgin deydi yomon tushga ham yaxshi tushga ham e, ko'ngildan chiqarib sadoqat qilishligi yoki ikki rakat namoz o'qib ollohga duo qilishligi bor lekin tushga ko'ra amal qilinmaydi tushundingizmi a rahmat ustoz alloh taolo sizga ilimda ziyoda <laughs> qilsin <laughs> salomt boya bir trollar kirib qolibdi uyoa yotdingiz inshaalloh o'sha trollarga ham alloh hidoyat bersin sizga bir muxlis bo'lish nasib etlsin bitta narsani aytmoqchiman o'sha trollar ham eshitib turgandir o'sha trollar yaxshi ishlar eosin sizni asifatida turgan tuingizga ham azmaydigan insonlar ustoz xud xohlasa sizni ortingizdamiz shogird sifatida iz hech qachon sizga yolizatib qo'ymaymiz ustoz rahmat salomat bo'ling alloh subhan taolo o'zi hidoyatda bardavom qilsin trollar birodarlar troll masalasi qasddan e, qilinayotgan masalalar bular shu kunga qadar bizga nisbatan zarar yetkazishlikni e, obro' tajovuzini harakatini qilishdi ular yutqazdi nimaga chunki bizga obro' kerak emas edi bizga obro' kerak emas edi ular o'yladiki buni obro'si bor obro'sini to'kamiz bunga obro' kerak obro'sini to'ksak asl maqsadga erishamiz deyishuvdi hozirga kelib ki qarashsa manga obro' kerak emas ekan hamma ishlari parokanda bo'ldi alloh taolo ularning maqsadini ziddi bilan jazoladi shunaqa obro' keldi manga qochib qutulolmayapman obro'dan manga kerak emas edi o'zi obro' ya'ni alloh subhanava taolo ularni qilgan maqsadlarini ziddi bilan ularni jazoladi qancha harakat qildi aslida meni reklama qilib bergan ekan shu kungacha qayoqqa ka, qanaqa montaj qilishgan bo'lsa montajimni ko'rgan odamlar kelib asl suhbatni eshitgandan keyin o'z o'zidan haqiqatni o'rganyapti eshitmagan odam qolmadi bu o'sha şey, e, ulamolar aytadi botil ham haqiqat jarchisi bo'ladi aslida qanaqa bo'ladi desa botil haqiqatga tashlanadi unga qarshi hujum qiladi va botil hujum qilgani uchun uning atrofidagi botillar yoki g'ofillar haqdan bexabar odamlar botilning chinqirig'idan haqiqatni eshitishni boshlaydi va o'z öz o'zidan botil haqiqatga xizmat qilgan bo'lib chiqadi man shaxsim muhimma emaski trollar meni xizmatkorlarim qullarim cho'rilarim <laughs> manga xizmat qilyapti battar bo'lishsin battar bo'lishsin endi u bechoralarni ham bola chaqasi bor shu orqali boqyapmiz ularni ham iloyo biz orqali topgan yegan narsalari teshib chiqsin salomat bo'ling amin rahmat ustoz alloh rozi bo'lsin salomat bo'ling ho'p zakot haqida savol zakot haqida savol yoqmayaptilar jamoatdagi vitr namozi assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh z yaxshimisiz yaxshimi mani ismim ozod hammoqulov biz neu yorkda istiqomat qilyapmiz sizni hmm, taniymiz avvalham suhbatlashgandik siz bilan siz bilan oldin ham suhbatlashgandik taniymiz sizni aha rahmat <laughs> hozir jamoatdagi veter namozi haqida manimcha s z tushunyapsiz nimani so'rashimniga bu yerda boshqa maqsabda boshqacha o'ihyapi biz nima qilaylik shunda ho'p buni javobini berdik rakat o'qib buni javobini berdik oldin shunga o'xshagan narsalarni bir ko'rish kerak javobini berdik ya'ni ya'ni bizni mazhab hanafiy mazhabida vitr namozida qunut duosini qo'l ko'tarib duo qilinmaydi qunut duosini e, maxfiy o'qiladi va o'sha e, rukuga ketilaveradi keyin boshqa mazhablarda shofiy mazhabida quloq qoqqandan keyin quni duosini o'qiganda qo'lni ko'tarib duo qilinadi o'shanda qanday qilinadi desa shofiiylarga iqtido qilgan hanafiylar qo'lini ko'tarmasdan allohu akbar deganda qo'lni tushirib kutib turadi shofiiylar quni duosini o'qib bo'lguncha kutishadi ular rukuga kelsa rukuga ketaveradi namozimiz namoz bo'laveradi tushunarlimi biz o'zimizni mazhabga amal qilamiz ya'ni ularni mazhabiga o'tib olmaymiz endi bu yerda yana boshqacha nima borda hozir sajda qilinadi salom beriladi keyin yana turib bir rakat o'qiydida rukuga borib keyin turib qo'lni ko'tarishadida shu yerda amallarda bizniki o'xshamay qolgan joylarni nima qilyapmiz salom beriladida ular keyin ya'ni salom bergandan keyin to'g'ridan to'g'ri turib davom etadi to'g'rimi to'g'ridan turib yana yana allohu akbar deb takbir aytib yana alhamdulillah sorani fotiha surasini boshlab yana nima qiladi biz salom bermaymiz salom bermasdan ergashaveramiz ular salom berib tursa biz salom bermay turaveramiz shu izda keyin davom ettiraveramiz ular rukuda borsachi rukua borgandan keyin qo'lni ko'tarishadida <laughs> biz rukuga bormaymiz rukuda qo'l ko'tarmaydiyu rukudan turib ko'taradi rukuda borib rukuda borib uchinchi <inhale> rakat rukuda borib keyin sa turadiarda keyn qo'lni ko'tarib duo qiladi biz kutib turamiz o'shanda <inhale> ular <sharp> duoni qilib bo'lgandan keyin <inhale> sa kelsaketmiz tushunarlimi سلام <applause> <applause> سلامت, الله سلامت سردار محمودوف ham yoqmadi ateistlar nayrangi haqida assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh va alaykum assalom va rahmatullohi va barokatuh rahmat ustoz bir savol bor edi sizga avvallor ramazon oyi muborak bo'lsin rahmat sizga ham ustoz biz hozir <laughs> chet elda edikla m yevropada o'qirdim bir narsada tortishib bu yerda juda ko'p bolalar ayniganda xullas aynib ketishgan juda ko'plar juda ko'p bo'xtonlar har xil gaplar qiladi roful raddan haqida nima haqida roful ha roful Mm. haqida uh, shu haqida bir turgandik uh, aslida hanafiy mazhabida mazhabini so'rasangiz hanafiyman deydi lekin mm, nimaga rufua qilasiz desak uh, balki bu hadis imom azamga yetib kelmagan bo'lsachi deydi uh, bo'lmasa uni shogirdlarig yetib borgandir abu suarga desak uh, shu mavzuda juda ko'p tortishadi mm. keyin bir bola yana bir bola um, suhbatda aytyaptiki mahmud abdulmamin shu insonni zbda juda ko'p tinglaydi men unga maslahat berdim bu insonni eshitmang bu inson to'g'ri kelmaydi u insonni aqidasini so'rasam u bolani dedi nimaga eshityapsiz desam haqda aytyapti dedi ha nimani haqida ayt desam shayximiz haqida gapirgan gapini ushlab turib bu inson <imitation> haqiqatdan hmm. davlatga xizmat qilgan deb aytdi umatlar juda ko'p bo'ldi endi asosiy narsa shu chetga chiqqandan keyin shu yevropada o'qib shundaqa bo'lgandan keyin turli xil insonlarga ergashganmi yoki oqimga qo'shilganmi anig'ini bilmadim juda ko'p tanalar bo'xtonlar ayniqsa vatanga nisbatan demokratiyaga shu har doimgi mavzu ho'p ikkinchisi siyosiyroq ekan avvalroq man bir narsa aytgan edim bizda o'zbekistonda uh... Iı, ya'ni bu ıı, ya'ni chet tashkilotlarni mardikorligini qilayotgan odamlar bor o'zlari bilib bilmasdan ikkinchi masala bilib qilayotganlari xoin bilmay qilayotganlari xatoni ustida turgan odamlar ularga haqni yetkazishimiz kerak ularga nisbatan bizda bomba tayyorlanyapti ya'ni qo'shtirnoq ichidagi bomba u nima o'zbekistonda moturidiylik markazlari ochildi markaz bu davlat ahamiyat berayotgan markaz bu agar inshaalloh bir yil ikki yilda ko'rasiz hammasini boshini ham qilib qo'yadi moturidiylikni asliyatiga yana qaytadan bugungi tilimizda jonlantirsak bu katta bomba bu samarqandda muhaddislar markazi ishlayapti to'rt yil besh yilda muhaddislar chiqadida u makmakak qilib yurgan hammasini tilini o'ziga chaynatib qo'yadi hozir bizni ulamolar bunga qattiq harakat qilyapti davlat e'tibor beryapti juda katta yutuq bu endi rofuliyadayn haqida rofuliyadaynda abu hanifaga hadis yetib bormagan bo'lsachi yetib borgan bo'lsachi bir xil ikkalasi ham yetib bormagan bo'lsachi yetib borgan bo'lsachi ikkalasini gapirsangiz ham ikkalasida ham uni yengaorasiz u o'zi hadisni bilmaydi rofli yadaynni nimaligini bilmaydi u uni boshini aylantirayotganlar ixtilof uchun mavzu topganidan xursand abu hanifaga hadis yetib bormaganm emas abu hanifa o'zi rivoyat qilgan o'zi muhaddis o'zi abu hanifaning o'zi rofli yadayn masalasida uchta sanat bilan sahobadan rivoyat qilgan abu hanifaning ustozi hammo ibn sulaymon hammod ibn sulaymon alqamadan rivoyat qilgan al, al Abdullah ibn masuddan rivoyat qilgan abu hanifa o'zlari o'zlarini musnatlarida keltirgan bu hadisni roviylar ishonchli odamlar hammod ibn sulaymon siqa odam hadis bo'yicha ishonchli inson alqama tobiinlardan ishonchli odam ustozi abdulloh ibn masud roziyallohu anhu sahoba sahobai jalil mana shu hadisni abu hanifa o'zlari rivoyat qilganlar abdulloh ibn mas'ud roziyallohu anhu nabiy sollallohu alayhi vasallamning namozlari haqida aytar ekanlar aytadilarkitaha mavsudda sarahsiy keltirgan bu mabsud degan kitob bor hanafiylarda kuchli dalilli kitoblardan bu zohir rivoyani sharhi bu mabsudning birinchi jildi yigirma to'rtinchi sahifada kelgan ekan ya'ni ravohu abu hanifa bu hadisni abu hanifa o'zi rivoyat qilgan hadis yetib bormaganmish voy yetib bormagan bo'lsa kerak ey abu hanifa o'zi rivoyat qilgan aqlingga o'ynab qo'yaysanlarni abu hanifa o'zi rivoyat qilgan o'zi hammot ustozidan rivoyat qilgan hammot alqamadan alqama sahobadan abdulloh ibn masuddan rivoyat qilgan abdulloh ibn mas'ud roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalotu vassalomga eng ko'p muvozabat qilgan sahoba doim yonlarida bo'lgan eng oxirgi namozlarini ko'rib rivoyat qilgan odam eng oxirgi namozlarini aytyaptilar abdulloh ibn mas'ud nabiy sollallohu alayhi vasallam namozda takbirotil ehromda birinchi namozga kirishlikda ikki qo'llarini ko'tarardilar suala yaud so'ngra buni qaytarmasdilar sahobani rivoyatini olamizmi payg'ambarni ko'rib ko'rib rivoyatini qilyapti sahoba ishonchli odam u endi mana shu hadisni oladida de, yuqorida rofliyadayn haqida hadislar ko'p u hadislarga nima deysiz desa abu hanifa aytadilarki ular mansuh deydilar mansuh ba'zi sahobalar rofliyadayni qilganliklarini rivoyatlari bor uni ham ko'rgan abu hanifa abu hanifa bitta hadisni ko'rib qo'yib bo'ldi qolgani muhim emas man shunga menga shu yetadi demagan ularni ham ko'rgan va hadislarni hammasini yig'ishtirib olib kelib solishtirsa abdulloh ibn masud roziyallohu anhuning rivoyatlari kuchli nimaga eng ko'p rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldida yurgan odam eng ko'p yurgan masalan muoviyata ibn hakam al juhani roziyallohu anhu besh olti marta hazrati payg'ambar alayhisalotu vassalomni ko'rgan namoz o'rgangan borldi ketgan uni ham rivoyatlari bor rofulyada qilganligi to'g'risida lekin abdulloh ibn masud roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalotu vassalomning namozlarini eng oxirgi suratini ko'rgan namoz dastlab boshqacha edi aynan muaviyat ibn hakam roziyallohu anhu payg'ambar alayhissalotu vassalomning namozda gapirishliklari oldin gapirilganini rivoyat qiladi o'zi keyin gapirgani uchun dakka eshitganligini aytadi ha avval gapirilgan edi keyin mansuf bo'libdi gapirish namozda gaplashsak bo'ladimi rivoyatlarda bor gaplashganlari yo'q nimaga mansuh bo'lgan u xuddi shuni singari rofliyadayin avval boshida bor edi eng oxirgi rivoyat abdulloh ibn masudning rivoyatlari roziyallohu anhu u kishi payg'ambar alayhissalom takbirotil ehromda qo'llarini ko'tarardilar summala yaud deyaptilar keyin qaytadan buni ko'tarmasdilar saraxsiy mabsudni keltiryapti imom muhammad buni rivoyat qilyapti bizga imom muhammaddan abu hanifa abu hanifaning rivoyatini keltiryapti abu hanifa hammod ibn sulaymondan u alqamadan u abdulloh ibn masuddan u rasulullohdan rivoyat qilyapti sahih san'at mana qolgan rivoyatlar nima deyiladi desa mansuh deyiladi nasx qilingan avval bor edi keyin yo'q qilindi bu haqida abu hanifa rahimahulloh bilan abdulloh ibn muborak rohimaxullohning bahslari ham keltiriladi abu hanifa namozda e, takbirotil ehromda qo'llarini ko'tardilar abdulloh ibn e, muborak e, rahimaulloh har rukunda ko'tardilar shunda rosa uchmoqchi bo'lib ucholmadingiz a deganlar <laughs> abu hanifa siz ham birinchi uchmoqchi bo'ldingizki deganlar abdulloh ibn muborak fuqaholar o'rtasida ajoyib bir qiziq e, hodisa e, abu hanifa o'zlari rofliyadaynni bilganlar ko'rganlar yonida turgan imom buxoriyni shayxi abdulloh ibn muborak rofuliyadayng qilayotganini ko'rib turibdi u kishi lekin unaqa demaganlar yana ibn abbosdan rivoyat bor boshqa bir rivoyat buni man mushkotda ko'rgan edim zehnim pand bermasa rofuliyadayng qilib namoz o'qiyotgan odamlarni ya'ni birinchi takbirda hamma ko'taradi buni ixtilofi yo'q rofuliyadaying bor faqat birinchi takbirda har bir rukunda shunda e ixtilof bor har bir rukunda takbir e, rofliyadayn qilayotganlarni ko'rib ibn abbos roziyallohu anhu otning haligi e, gijinglagan otning dumiga o'xshab qo'linglarni namuncha likillatasizlar deganlar e'tiroz bildirganlar buni keltirib ulamolar aytadiki namozda namozda ortiqcha harakat joiz emas usuli qoida bu ortiqcha harakat afzal emas shuning uchun roful yadayin mansuh ekanligi ma'qul deydi hanafiylar bunga o'xshagan hadislar ko'p man hanafiylarni matnlaridan ham o'qib beray masalan hanafiylarda badaiu sanoiy degan imom kosoniyni kitoblari bor birinchi jil ikki yuz yettinchi sahifa illa fi takbiratil intaha amma amma takbirlarda allohu akbar allohu akbar allohu akbar har bir takbirlarda qo'lni ikkala qo'lni ko'tarishlik bizning mazhabimizda farz namozlarda sunnat emas illa takbirotil ihromda sunnat birinchi namozga kirayotgan paytingizda takbirotil iftitohda birinchi namozni kirishlikda sunnat u bor yana mabu sutni o'zida saraxsiy aytadilar va va namozning takbirlarining birortasida ikkala qo'lini ko'tarmaydi faqat birinchi kirishayotgan paytida ko'taradi deganlar va bunga dalil o'raroq abu hanifa o'zlari rivoyat qilgan musnatlarida keltirgan yuqorida sanadinik aytib berganim hadisni keltirganlar ho'p nima bo'ldi endi biz rafliyaday qilayotgan shofiiylarga hambaliylarga indamaymiz qilishaversin dalillari ularniki quvvatli bo'lsa o'zlari biladi lekin bizni dalillarimiz ularni mansuh ekanligiga bizni dalilimiz o'yinchoq emas abu hanifga yetib bormagan bo'lsachi sanga hali aql yetib bormagan aqling joyida bo'lsa shu gapni gapirasanmi deng o'sha bolalarga o'sha bolalar mustahab qilishni yaxshi bilmaydi yaxshilab surishtiring abu hanifaga hadis yetib bormagan ikki oydan beri namoz o'qigan namoz o'qigan inson o'rgatgan insoni ham bir tayini yo'q inson aytyapmanurgn hali qazo namozlari bor ularni hali hali shariatdan o'rganish kerak bo'lgan narsalari bor nimaga kirib o abu hanifaga sakraydi bu siyosiy orqada o'yin bor ular o'zi bilmaydi ular miya aql ularga arendaga berilgan o'ziniki emas kalla bo'm bo'sh nima desa shuni ko'tarib yuradi abu hanifaga sakrasa o maza qiladi o sakrama og'zing qiyshayib qoladi hazilemas bu ulamolarga hadis yetib bormadi deyish uchun umrini dinga shariatga fido qilgan odamlar bu gapni gapira olmaydiya san ikki oy namoz o'qiganda abu hanifaga sakraysan noto'g'ri hmm. abu hanifani payg'ambar deb aytgin undan ko'ra deyapti bitta rustam degan bir sal haromiroq bola bor ekan yozmanglar o'zi haromilar shunaqa bo'ladi hozir shu <gadu> gapdan abu hanifani payg'ambar deb aytish ma'nosi kelib chiqadimi dalilni keltiryapmiz rivoyat qilyapti hammod ibn sulaymondan u alqamadan u sahobadan rivoyat qildi desak payg'ambar deb qo'yaver deyapti buzilgan ya'ni nasabda nasabda haromilik bor bularni tron ataylab turib olgan va buyurtmadagi odamlar buyurtmadagi odamlar endi man ularni kimligini tanimayman o'shaning uchun betayin deyapmiz shuning uchun e'tibor bermanglar yana qaytib aytamiz shofiiylarni ey volloh i i̇şte ko'ra qiladi man hanafiyman degan odam rofqilmaydi dadilimiz shu usulimiz bu yo' men bu paytda shofiiyni olaman yo'q men bu paytda hanafiyni olaman desa unda zinoga ham yo'l topib oladi ular man ko'p misolini keltirdim o'yinmas shariat o'ziga yoqqanini olib ketaveradigan sanga yoqqanligi nima asosda unga oson tuyulgan asosida nima deyapti bittasi bularni katta shayxi bor nima deyapti qon chiqsa tahorat sinmaydi degan masalada shofiiylarning dalili kuchli deyapti nimaga kuchli nima asosga ko'ra bizga osonda o'shanga kuchli osonda qo'li qonab ketsa burni qonab kelsi namoz o'qiyveradi tishi qonab ketsa namoz o'qiyveradi oson tahorat qilishlikka erinadi zakotning qiymatini bersa bo'lish joizligi hanafiylarda shofiiylarda qiymatini berib bo'lmaydi bug'doydan zakot bug'doy berasiz o'n tonna bug'doyni olib borib ta tarqatishingiz kerak kostyum shim tikkan bo'lsangiz kostyum shimni o'zini berasiz nimadan zakot bo'lsa o'shani o'zini berish kerak qiyin bu bunda hanafiylarning dalili kuchli nima asosda nafsingga yoqqani uchun aytyapsan san o'shanga ular paypoqqa maxs tortishlik dalili dalili kuchli deyapti dalili yo'q ularda dalil yo'q oson nafsiga ko'ra shariatni nafsiga ko'ra belgilayapti shuning uchun mana bunga o'xshagan masalalarda ham rofliyadayinni aytishligi masalani loyiqalash uchun xolos dalili yo'q dalilni bilmaydi hanafiylarda birodarlar roful yadayin da iftio e, takbiratil iftitoh ya'ni boshlanishida bor keyingi takbirlarda e, roful yadayin yo'q nimaga mansuh bizni dalilimiz shu bo'ldi amal qilavering dalil turibdi man sizga aytib berdim abu hanifa o'zidan olgani yo'q abu hanifa payg'ambarlik davo qilgani yo'q dalil hammoddan alqamadan abdulloh ibn masuddan rivoyat u rasulullohdan rivoyat qilyapti bo'ldi shu kifoya ho'p mahmud abdulmo'min xoyin e, xoyin bola u um, ham o'sha nafsoniyatiga to'g'ri kelib qolgan paytida shariatni misol keltiradi nafsoniyatiga to'g'ri kelib qolgan payti to'g'ri kelmay qolsa shariatni shundoq orqasiga e, otib e, o'zini xohlaganini qilib ketaveradigan odam nimaga manga ro'baro kelmayapti shu savolimni beringlar sog'inib qoldik biz mahmudni nimaga manga ro'baro kelmayapti manga va'da bergan yil o'tib ketdi yil va'da bergan manga agar hazrat rohimaullohni zonalarga kirib hamma zonalarga kirib fatvo berganligini isbotlay olmasa qaytib jonli efirga chiqmayman degan hazratnin kitoblaridagi xatolarni yuzma yuz isbotlab beraman isbotlaolmasam qaytib jonli e, efirga chiqmayman shuni yozib qo'yinglar keyin meni yuzimga aytasizlar degan qani isbotlagani yo'q o'ziga o'zi e, oynaga tikilib olib akang qarag'ay zo'rman dedi bo'ldi ketdi hech kim unga javob bergani yo'q qarshisida hazratning kitoblaridagi ma'lumotlarni himoya qiladigan odam yo'q o'tirib olib men ham xohlagan narsani aytishim hey, mumkin qur'oni karimga ham shunaqa hujum qilishyapti qur'oni karimga ham ateistlar shunaqa hujum qilyapti o'tirib olgan qarshisida musulmon yo'q qur'onda u xato hadisda bu xato deb o'tirishibdi ana xatoni isbotladik deb mahmud nimani isbotlading san chiqmaysanmi yuzma yuz kutib o'tiribmiz bir yil bo'ldi senga uyalmasdan qizarmasdan ollohdan qo'rqmasdan bandadan uyalmasdan chiqib olib yana shalog'ingni oqizib yotibsan o'zi gap kerak emasda ularga endi shuni eshitib yurgan odamlarga rahmim keladi rahmim kelib ketadi voy bechoralar bechoralarey kimga ergashyapsizlar kim bu tashlandiq tashlandiq odamlar hozir sianizmni atalasini ichib o'tiribdi ukrainada sionizm ularga o'zining peshovini ichieyapti mahmud sionizmning peshovini ichib o'tiribdi gapimga javob beraman ya'ni bu peshov deganda o'zini fikriy ma'nosini aytyapmanman shunga ergashasizmi demokratiya kufr demokratiyadan foydalangan odam kofir bo'ladi deyapti o'zi maksimni o'ziga advokat qilib olyapti o'ziga kerak bo'lganda demokratiya halol ekanda de, boshqa odamlarga aytganda de demokratiyadan foydalansa kofir bo'larmish o'zini qoidasi bo'yicha o'zini o'zi uzu kofir deb e'lon qildi mahmud meni ahli sunna val jamoaning usuliga ko'ra foydalansa bo'ladi demokratiyadan shariatga zid bo'lmagan qonun qoidalardan foydalanib yashasa bo'ladi uni biz aytyapmiz u yashab bo'lmaydi deyayotgandi nima qilib yashayapsan ukrainada ukrainaning qonunlari bilan yashayapsan demokratiya ukraina va sakson foizi bnilarni qo'llab quvvatlaydigan tashkilotlar tomonidan boshqariladi ukraina endi bunga ergashgan bechoralarga nima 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 deymiz Qana qilib ularga gap tushuntirsa bo'ladi tushunmasa qiyin biz haqni aytib qo'yamiz ergashsa alhamdulillah robbil alamin alloh taolo hidoyat qildi ergashmasa haqni qoyim qildik hujjat qoyim bo'ldi buyog'iga katta ko'cha deymiz tushunarlimi hop birodarlar ayollar bo'yicha savol oxirgi savol shekilli assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh vaalaykum assalom v rahmatullohi va barakatuh avvalambor qilayotgan ishlaringizdan alloh rozi bo'lsin anchadan beri sizni kuzatib kelaman bitta masala chiqib qoluvdi endi man sizni ham rasmiy jihatdan diniy diniy yoyuvchi <laughs> shaxs sifatida bilganimi tufayli sizga shu savolni berishni lozim topdim hozirgi kunda o'zbekistonda aynan ayollarda diniy mavzular bo'yicha qiziqish juda yam kuchli ketyapti va bu narsada bo'shliq bo'lganligi sababli bu narsani ayollar har <laughs> xil tomonlama to'ldirishga harakat qilishyaptida buni man qayeqdar sezib qoldim o'sha bizarni aqidamizagi yoi boshqa joylarda boshqa o'zbekistondan tashqarida turib har xil darslar tayyorlayotgan ayollarni kanallarida o'sha bo'layotgan darslarda ko'pchilik o'zbeksabon musulmon ayollar ulardan darslar tinglashyaptida man ularni jiddiy jahligisini ko'rib o'sha aynan dars tayyorlayotgan ayollarni ham jiddi jahligsini ko'rdimda u yerda judaham bizladan ancha o'zib ketishgan bizada ham masalan muslimat bor yoki n sodiq kanallari yuritiladi lekin ular ularchalik emasda o'shanga biza nima qilsak bo'ladi rostdan ham talab bor lekin bo'shliq ham bor bu ayollar hozir o'ziga o'zi zarar qilib qo'yishlig mumkin deb o'ylayman bu yo'l bilan alloh ajringizni bersin to'g'ri mulohaza qilyapsiz bo'shliq bor buni inkor qilmaymiz bo'shliqni sun'iy ravishda to'sqinlar ham bor to'sqinchilik qilib turganlar va ijtimoiy tarmoqlarni to'sish imkoniyati yo'qligini ba'zan nazardan chetda qoldirishyapti bizda rasmiy doirada ya'ni man o'zim bu gaplarimni har doim boshidan ta'kidlab qo'yaman man shaxsiy chiqishlarimda shaxsiy mulohazalarimni gapiryapman o'zbekistonda o'zimni shaxsiy fikrlarimni bayoni sifatida aytyapman meni gapim rasmiy status ifoda qilmaydi agar rasmiy gapiradigan bo'lsam aytaman falon tashkilotni nomidan gapiryapman deyman masalan mənd. islom sivilizatsiya markazida rasman ishlayman hozir islom akademiyasida katta o'qituvchi bo'lib ishlayapman hozir islom mahatda axborot markazida ishlayman bu ma'noda rasmiy gap gapiradigan bo'lsam ta'kidlayman lekin boshqa gaplarimning barchasi meni shaxsiy qarashlarim jurnalistik surishtiruv ma'nosida gaplarim endi sizni e, qilayotgan tashvishingiz to'g'ri tashvish ziyoli insonni tashvishi nimaga chunki o'sha e, tashqi ya'ni jihatdan e, turib tashqari ichkari deganda har doim odamlar o'ziga olavermasin e, ichkaridan ham harakat qilishyapti şey tashqaridan ham harakat qilyapti maxsus xizmatlarni har <laughs> qanday mamlakatni ichiga kirib ixtiloflar <laughs> qo'zg'ashlikdan siyosiy maqsadlari bo'ladi bu maqsadlarga kimni bo'lsa o'ynatishga harakat qilishadi kimni bo'lsa xohlagan paytda ilgabeteni chiqaradi oldiga xohlagan paytda ateistlarni xohlagan paytda feministlarni chiqarishadi oldinga chiqarib keyin odamlar bunga nisbatan o'rtada <laughs> ixtilof <laughs> janjal to'polon bo'lganda o'zlarini maqsadlarini amalga oshirishadi endi musulmonlar ichida bizni o'zbekistonda to'qson besh foiz musulmon aholi bor shu musulmonlar endi islomni o'rganib mazhab nima aqida nima usul nima endi o'rganib kelayotgan paytida bu harakatni ya'ni samarali intilishni oldini olish uchun oraga ixtilof tiqishlik maqsadlari bo'ladi har doim o'shalardan bittasi siz aytayotgan holat ayollar gruppalar ochib şey olishyapti haligi eks eks qilm nomini qo'yib olgan oldin ham gapirgandik buni va asosiysi e, <laughs> unda ular oq qorani ajratolmaydi ham aytganingizdek ularga aytilgan masala hammasi ixtilofli masalalar boshqa narsalarni ham aytishadi aytishadi ixtilofli masalalar xohlagan paytda ayol e, kishi qur'onni o'qiyveradi deyishadi qur'onni ushlashi mumkin deydi erkak bilan ayolni namozi bir xil deydi alloh qayerda osmonda deydi misol uchun mana shunaqangi ixtiloflarni qo'zg'ab ayollarni ichida bu masalalarni qilishyapti endi binti sodiq u darajada emas deyishimizga umman qo'shilmayman sizni bu gapingizga binti sodiq muslimat ə... no, zo'r juda ə... yam zo'r ularda aytmoqchimanki bular har kunicha besh olti mahallab dars qilishadida kerak bo'lsa osha yetaolmagani uchun ko'p qilishyapti alohida har bitta ayollar uchun savol javoblar o'tkazishadida bizada ham mana shunaqa ayollarimiz bormi insonlarga dars o'tadigan juda ham talab ko'pa ularni darslarida ham odamlar ko'p keyin man уже rojih majuhga ajratib berishgandan keyin сразу darslikdan chiqib ketdimda to'g'risini aytsam bizda endi shu asosan muslimat bor islom uzga ham murojaat qilinsa muslimat bin sodiq va hozir televideniyaga ham harakat qilinyapti bizdagi xotin oilarimiz ham ko'p harakatlarni qilib turishibdi alloh subhana taolo ularga ham o'zi e, nusrat bersin e, va e, adashgan aqida ixtilofga sabab bo'ladigan masalalarda qancha aktiv bo'lmasin uni oqibati baribir e, kesik bo'ladi ular to'g'ri ko'p kub, harakat qilyapti yana bu joyda bir narsa bor siyosiy maqsad bilan qilinayotgan harakatda e, achchiqmi chuchukmi samara bo'ladi ularni orqasida siyosiy dalda bor turtki bor finans bor ularga imkoniyat bor bizdagilar o'zlari tashabbus qilib qilishyapti bizdagilarni qo'llab quvvatlaydigan yo'q bizdagi o'sha ayollarimiz qizlarimiz jonini jabborga berib tavakkul qilib qilishyapti balki to'siqlar bor biz jon kuydirayotganimiz shu ey to'siq qilmaslik kerak maydonni ochish kerak maydonni haqiqat bilan to'ldirish kerak to'ydirish kerak ayniqsa ayollarimiz qizlarimiz e, ko'zlarini ochish kerak xavfli bu bu bir millatni nomusi ayollar ularni agar biz boy berib qo'yadigan bo'lsak juda katta narsani boy berib qo'yamiz alloh taolo asrasin sizga alohida tashakkur alloh e, ikki dunyoda baxtingizni saodatingizni bersin siz atrofdagilaringizga buni tushuntirishingiz kerak va qizlarimizni to'g'ri yo'nalishda işte o'qishligiga targ'ib qilish kerak bu muammo to'g'ri aytyapsiz o'sha muammoni bahona qilib endi nima bo'lsa ham buni o'qiyveraman deyishlik o'sha ixtilofga sabab bo'ladigan maydonga kirib ketishlik xavfli xatarli undan ko'ra undan ko'ra ozgina sabr qilish kerak inshaalloh robbil alamin buni ham o'rni chiqadi sharoiti qilinadi man qo'ldan kelgancha man ham gapiryapman buni Iı, bu hadrat rahimullohni karimalari odinaxonga ham alohida iltimos tushadi bunda katta ish qilishyapti olloh ajr bersin bir ıı, bir ayol kishi qilishi kerak bo'lgan katta ishlardan ular amalga oshirishyapti lekin atroflariga jamlanish kerak nima xizmat bo'lsa qilish kerak finans masalasida yordam berish kerak va bu ishni kuchaytirishimiz kerak inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi alloh sizga ham ajr bersin eng nozik masalani ko'tardingiz bu muammoni yechimiga harakat qilishlikda alloh taolo kuch quvvat bersin rahmat boshqa savolingiz yo'qmi hozir shu salomat bo'ling hop assalomu alaykum vaalaykum assalom ahmatullohi barakatuh birodarlar

yana bitta savolga so, o'rin beraylik birodarlar ertalab darsimiz bor ekan birinchi para shunga charchab qolamizu oh. abdul mo'min degan birodarimizga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh, barakatuh. alloh umrizga ilmizga qiib turgan barcha yaxshi ishlaringizga ziyodalik bersin omin hammamizga gaplashganimdan ko'rishganimni xursandman salomat bo'ling anchadan beri почти bir yarim yil bo'ldi kutamiz salomat bo'ling tafsil bir savolim bor faqat bu savolni ichida bir yarim uchta kichik kichik savolchalar borda savol bitta hop namoz o'qilayotgan vaqtda olloh taoloni ko'rib turgandek namoz o'qish bor olloh taolo mani ko'rib turgandek his qilishis bor и shu ikkalasini odam o'zida tadbiq vaqtda tasavvurga kirishib ketishlik noo'rin to'g'rimi o'i tasavvur qilishlik bo'lmayaptiyu ozgina hayajon bo'yapti taqsir l savol shuki ollohni xuddi ko'rib turgandek namozni o'qishlik epla xuddi olloh sani ko'rib turgandek olik qanday bo'ladi ho'p bu o'sha islom dinini uchdan biri tasavvuf ruhiy tarbiya faniga tegishli savol bu alloh subhanaava taoloni ko'rib turgandek ibodat qilish alloh subhanaava taoloni ko'rib turgandek ibodat qilish katta maqom bu katta maqom buni aynul yaqin deyiladi ba'zilar ilmi yaqin ham deyiladi ya'ni yaqiniy o'ta kuchli iymon buni taqozo qiladi siddiqlar e, bu maqomga erishadi shahidlar bu maqomga erishadi shahid inson dunyodan o'tayotgan paytida aynul yaqin bilan ko'radi haqiqatlarni e, siddiqlar e, nabiylarniki aynul yaqin nabiylarning e, ya'ni e'tiqodi o'ta e, yaqiniy bo'ladi ko'rib turgandek iymon keltirgan ular iymonlari shunaqa bo'ladi ilmi yaqin darajasi shu ya'ni biz bilib turganimiz aniq alloh taoloni ko'rgandik degani uni bilgandik unga yetolmay qolsa olloh bizni ko'rib turibdi de degan tushuncha bu ilmi yaqin bunisi bu buni albatta tasavvur qilinmaydi tasavvur hayolingizga nima kelsa hayolingizga nima kelsa olloh u emas olloh tasavvur qilinadigan zot emas insonning tasavvuri e, noqis olloh emas alloh taolo jism emas alloh taolo ta kayfiyat emas alloh taolodan kayfiyat marfu ko'tarilgan unga kayf kayf deb savol berib bo'lmaydi e, bu alloh subhanaa va taoloni ko'rib turgandek uni huzurida turgandek ibodat qilish maqomi bunga yetishgan inson e, ulug' maqomdagi inson hisoblanadi unga virtlar zikrlar e, ko'p harakatlar ruhiyatni tarbiya qilish dastlab e, taqlid keyinchalik tahqiq e, ilmiy e, faoliyatlar bilan yetiladi inshaalloh buni e, alloh taolo bu maqomni hammamizga bersin u maqomga yetolmasa alloh bizni ko'rib turibdi alloh bizni ko'rib turibdi mana bu maqomda bo'lish kerak lekin namozga kirganda inson hayolida do'kondagi hisob kitoblari uydagi xotini bilan bo'lgan janjali bolalariga nima olib kelishligini o'ylab namoz o'qisa namozda turadiyu o'zi bozorda yurgan bo'ladi qadimda o'sha şey, imom g'azoliyni abu homiddil g'azoliyni akalari bo'lgan akalari abu homiddil g'azoliyni o'sha mahsiga mash tortayotgan paytida tahorat paytida akalari abu homiddin g'azoliyga qarab assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh degan ekan desa u kishi qarab endi abu hamid al g'azoliy faqih bir ma'noda u akalari mutasavvuf ruhiy tarbiyada harakatda yurgan inson ekanlar tahoratni qilib bo'lgandan keyin aka shariatni fiqhiyni ham o'qib o'rganib turing deb aytaman sizga axir tahorat qilayotgan odamga salom berib bo'lmaydiyu debdi desa akalari aytibdiki iye siz tahorat qilayotgundingizmi ha man sizni bozorda yurgan deb o'ylayapman debdi abuhoidil g'azoliy og'zini ochib qolgan ekan chunki mahsiga masq tortayotganda xayoliga kelgan ekan u maxsi biroz eskirib qolibdi shuni bozorga borib yangisini olishim kerak razmerim qanaqa ekan deb xayolida bozorni o'ylagan ekan o'zi akalari uni ko'rib san tahoratda emaseding o'shanga salom berdim san bozorda yuruvding degan ekanda bu bu o'sha ya'ni insonni ruhiy tarbiyasiga bog'liq u ichidagi narsani bildi degani emas bu karomat bu bir insonning maxfiy holatini bilmaydi vaziyatga ko'ra farosati bilan biladi uni farosati bilan buni bilish sizga ham menga ham harakat qilsangiz nasib bo'ladi masalan bir odam oldizga keldida ranglari qizargan g'azabnoq e, ko'rinib turibdi uni g'azabli ekanligini bilish bo'ladi yuzidan yüz qo, qo, yuz ko'rinishidan oddiy farosat bu yerda ya'ni mana shunga o'xshagan narsa ya'ni ko'p e, virtlar ko'p tajribalar ko'p inson bilan muomalalar e, alloh subhan va taolo meni ko'rib turibdi deb ko'p e, ibodatlarni shuni ustiga qurilsa Ta alloh taolo unga kashflar beradi kashf boshqa odamlarga ko'rinmagan narsa e, sizga bilinadi boshqa odam tushunmagan narsa sizga tushuniladi ibn ibntai rahimahulloh bir masalani yecholmay qolsalar virt qilib e, istig'for aytar ekanlar ma'lum bir istig'forga yetgandan keyin masalani aytib yechar ekanlar abu hanifa rahimahulloh bir masalani yecholmay qolsalar g'usul qilib ikki rakat namoz o'qib keyin masalaga e, murojaat qilar ekanlar yechar ekanlar bu narsalar muhim avvalgi suhbatlarda aytdim abu hanifa rahimaulloh tahoratdan tushgan suvni najas degan chunki gunohlarni yuvib tushyapti bu degan u suvda najosatni ko'rgan gunoh najosatini taxtoviy buni keltiradilar gunoh najosatini ko'rgan u kishi lekin gunoh hukmiy najosat ya'ni u ayni najosat emas hukman najosat deyiladi hukman najosat suvni najos qilmaydi shuning uchun keyinchalik u suvni najos ekanligi fatvosidan qaytganlar ikkita shogirdni gapiga o'tganlar tohir g'oyri mutohir deganlar shuning uchun bu masalalarda ruhiy hmm, tarbiyaga muhtojmiz alloh taolo tarbiyamizni hmm, o'zi rozi bo'ladigan shakliga muvaffaq qilishligini allohdan so'raymiz sizga ham alohida tashakkur <laughs> endi saharlik ja, qilamiz endi bir kichkinroq savolim bor hop ikki kalima kulli shayin keyin kulli shanin ikkalasi bitta so'zmi yo keyingi tu... jumlaga bog'liqda <laughs> u keyingi jumlaga bog'liq agar keyingi jumla vov bilan boshlanayotgan bo'lsa kulli shay şey iu deb nun vovga aylanib ketadi agar keyingi jumla alif bilan ayin bilan ha bilan ho bilan e, boshlayotgan bo'lsa unda nunni bildirasiz kulli shayin şey haikn vaha kulli shay şey in nunni aniq bildirasiz chunki undan keyingi harf halqum harflari ulardan oldin nun aniq bildiriladi keyingi jumlaga bog'liq agar kulli shay indan keyin idg'om harflari kirgan bo'lsa ming bo'lsa idg'om bo'lib minga aylanib ketadi nun bo'lsa unga nun tashjidli bo'ladi boshqa harflar bo'lsa ixfo qilinadi nunni masalan fa bo'lsa kulu Küll, shayin şey fga berkitasiz vov bo'lsa vovga aylanadi kulli shayiu bo'ladi tajvidga aloqador savol ekan bu bo'ldimi kulishain so'zini ma'nosi o'zgarmaydileki jumlaga qarab o'zgaradi kuli shayin degani hamma narsa deganilloh rozi bo'ln salomat bo'ling allohga omonat salomat bo'linglarsalomat bling ho'p zakot haqida savol shu kishiga beraylik bir marta aytdik ochmadilar assalomu alaykum vaalaykum assalom rahmatullohi va barakatuh ohor aka charchamyapsizmi alhamdulillah rli savol shundan iboratdiki zakot masalasi xo'sh birodam endi katta davlatmandam shu zakot berishda ancha ehtiyotkor bo'lyaptida shu zakot berish masalasi yaqindan boshlagan yaxshimi yoki aynan eng muhtojlardan juda yam saralab boshlagan yaxshimi degan savol bo'lyapti keyin kim haqdorroq o'sha aynan qiynalganlarni qidirib qidirib topgan yaxshimi yoki katta katta qarzga tushib qolganlar ham bor ekanda o'shalarga ham bersa bo'ladimi degan savol bo'lyapti ho'p zakot masalasi e, qur'oni karimda alohida zikr e, qilgan zikri kelgan sakkizta sinfga e, alloh taolo qur'oni karimda buni e, sanadi sakkiz sinfga beriladi e, tovba surasi oltmishinchi oyat audu billahi mina shaytonir masakin <laughs> والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم <سؤال> البتة صدقت لار يعني yani زكت لار انما الصدقات يعني yani انما الزكاة صدقت ثمرة زكت لار كمل للفقراء faqirlarga birinchi faqirlar turadi birinchi safda faqirlar faqr ta'rifini aytaman hozir ikkinchisi masakin miskinlar uchinchisi alayha zakot yig'ib zakot tarqatadigan shirkat bor o'zi firma bir jamiyatda shunaqangi odamlarga muhtoj u ham bitta soha inson o'zini zakotini ba'zi boylar bor tarqatishga imkoniyati yo'q odam topolmaydi ro'yxatini tuzib davlat zakotchi qil biz idora tuzadi idorada kambag'allarni o'rganadi ro'yxat tuzadi boylarni o'rganadi ro'yxat tuzadi boylardan olib kelib kambag'allarga tarqatadi bularni zakotchi deyiladi o'sha zakotchilarga ham oylik bordi keldi xarajatlarini shu zakot pulidan qoplanadi va muallafatu qulub qalbni ulfat qilishlik uchun ham qalbni ulfat qilishlik masalasini hozir aytamiz yana vafir riqob degani riqob bo'yinni ozod qilish degani bo'yin raqaba bo'yin degani bunda kinoya nima degani qulni ozod qilish qullarni bo'yni birovni qo'lida bo'ladida uni ozod qilishlik uchun ham zakotdan bersa bo'ladi hozir qul yo'q o'rniga nima desa as, asirlarni yoki qamoqda o'zi shu pulga bog'liq bo'lib qoldi nimadir <laughs> tuhmat bilan tushib qoldi yoki pul muomalada shunaqangi masalaga kirib qoldi zakot berilsa chiqib turib inshaalloh ishi yaxshi bo'lib ketadigan axloqi yaxshi odamlaru qamoqdan chiqishlikka riqob deyiladi shuni g'orimin <laughs> g'orim <laughs> degani qarzga botib qolganlar <laughs> keyingi toifa qarzdorlar va fisabi olloh yo'lida yurganlar abu hanifa rahimaulloh olloh yo'lida de yurganlar deganda de, haj va umrada umrada yurgan odamlarni aytgan va ikkita shogirdlari mujohidlarni aytgan olloh yo'lida jang qilayotgan jihodda turgan yoki rabotda turgan odamlarga jihod rabot deganda de, odamlarni xayoliga faqat suriya kelavermasin suriyadagi e, no askarlar norasmiy askar qo'liga qurol olib turkiyaning armiyasida xizmat qilayotgan odamlar agar jihod qilayotgan bo'lsa o'zbekistonning armiyasi ham jihod qilyapti demak bir xil ular ham o'sha qo'liga qurol ko'tarib turib dushmanga qarshi turkiyaning manfaatlariga xizmat qilyapti bizning armiyada yurgan e, iymoni e'tiqodi sog'lom musulmon e'tiqoddagi e, yigitlarimiz qizlarimiz jihod qilyapti demak ular ham chegaralarni himoya qilish qurolli masalalarda jihod bularni ham fisabilillah deyiladi hozirgi kunda talaba ilmlar ham mujohid hisoblanadi talaba ilmlar ilm o'rganib xalqqa haqiqatni tushuntirish uchun e, hayotidan ajrab chiqib uydagi e, tijoratini tashlab ilmga harakat qilayotganlar bular ham fi ki sabilillahga kiradi vobinissabil degani musofir degani yo'lning bolasi degani musofir degani uyida boy lekin safarda puli qolmadi unga ham zakot bersa bo'ladi uyga yetib olgunga qadar faridatan minalloh deyapti alloh taolodan bu farz vallohu alimun hakim kimga zakot berishlikni biladigan zot olloh kimga zakot berishlikda farz qilishlikning hikmatida ta alloh taolo hakim bo'lgan zot hikmatli zot mana shu oyat bizga sinflarni aytib berdi endi sinflar faqirni kim desa al faqir Lahu malun dunan tarifi shu faqir kim desa moli bor lekin nisobga yetmagan nisob ikki xil bo'ladi bittasi o'suvchi nisob bor pul pul o'suvchi nisobga kiradi puli bor yigirma yetti millionda qancha hozir belgilangan bo'lsa yigirma yetti millionga yetmaydi hamma mablag'ini yig'ib kelsa masalan yigirma million zo'rg'a yetadi shunga buni e, minadigan moshinasi bor uyi bor lekin yigirma milliondan oshiq puli yo'q zakot olsa bo'ladi bu faqir shu degani miskin kim desa miskin man la shay şey alahu hech narsasi yo'q odam puli yo'q uni bir tiyin puli yo'q kunlik kunlik rizqini o'larda holat yashayapti bunga ham zakot beriladi nimaga birinchi miskin e, faqr zikr qilingan desa chunki faqir puli bor ozgina puli bor zakot bersangiz u ham boy bo'ladi u ham keyin zakot beradi zakotning maydoni kengayadi shuning uchun unga birinchi aytilgan miskinga e, keyingi o'rinda aytilgan e, miskin ham o'z o'rnida muhtoj shu joyda ulamolar miskin bilan faqrni lug'aviy ma'nosini man aytgandan ziddini ham aytishgan faqr hech narsasi yo'q miskin moli bor nisobga yetmagan deyishgan nisob ikkinchi nisob bor hojatda asliyangizdan tashqariyu o'sadigan emas u ham zakot ololmaydi o'shanaqa puli nisobga yetgan bo'lsa masalan bir odamni uyi bor o'g'limga ge, qizimga deb olib qo'ygan sotmaydi hech kim turmaydi ham u uyda lekin narxi nisobdan o'tib ketadi bu odam zakot ololmaydi zakot bermaydi chunki hojati asliya uni kelajakda e, o'g'liga qiziga bermoqchi u nima qilmaydi zakot bermaydiyu lekin zakot olasanmi desa ololmaydi nimaga o'smaydigan bo'lsada nisobga yetarli mablag'i bor uni bu odam qurbonlik ham so'yadi tushundingizmi keyingisi amininni aytdik zakotga ishlovchi zakotchilar ularga zakotdan mablag' ajratiladi oyligi boshqa narsaga muavllafati qulub haqida hadrati umar islomning boshida bu bor edi endi biz bermaymiz deganlar ya'ni boshqa din vakillarini islomga zarar berib turganlarini pul berib og'zini o'chirishlik uchun yoki biroz islomga moyil bo'lib turgan odamga zakot berib islomga yanada go'zal ko'rsatish uchun yoki musulmonlarga zulm qilib turgan odamga mablag' berib ularni zulmini olish uchun bularni kategoriyalarini shunaqa sanashgan buni hadrati umar roziyallohu anhu keyinchalik mana shu bandni to'xtatamiz deganlar ba'zi fuqarolar uni ijmo deyishgan sahobalar indamagan muallaf fit berilmaydi deyishgan ba'zi ulamolar bu ijmo sukuti edi o'sha ma'lum bir paytda shunaqa bo'ladi islom izzatli bo'lgan paytida e, bunga ehtiyoj yo'q islom biroz mazlum bo'lib qolgan kuchsiz bo'lib turgan paytida unga zarar berib turgan odamlarga pul berish orqali musulmonlarga yordam ehtimoli bo'lsa bu yana amalga kiradi deyishgan fisabiilahni aytdik yo hajga ketayotgan e, hajda umrada e, ketayotgan odam uyda boy bo'lsada yo'lda kambag'al e, hajga yetolmay qolyapti unga bersa bo'ladi yoki alloh yo'lidagi mujohidlarga bersa bo'ladi yoki talaba ilmlarga hozirgi kunda eng afzali talabalarga berilgan zakot zakot bermoqchiman degan odam odamlarga um, ko'rinib odam rahmat deydigan joyi qidirmasdan eng birinchi kelajak uchun kadr tayyorlaydigan jabhaga pulni tikish kerak zakotni shunga berish kerak inshaalloh bu zakotingiz sadaqa joriya bo'ladi bitta kadrni yetishtirsangiz u kadr ummatga foydali bir ish qilsa qiyomatga qadar u foyda tegib tursa bergan zakotingizga ajr borib turadi talabalarni e, boylar ko'zdan qochirmasin ibn sabil musofir safarga chiqqan uyga qaytib kelolmayapti puli uyda boru uyda boy lekin safarda kambag'al unga zakot bersa bo'ladi ana shu sinflarda eng afzali qayerdan boshlanadi desa eng afzali heshdan avval hesh keyin darvesh oldin o'zingizdan boshlang agar qarindoshlardan boshlasangiz ya'ni zakot berib bo'lmaydigan jabha bor ota onaga berolmaysiz farzand bola chaqaga berolmaysiz ularga o'zi shundoq ham vojib o'zingizni vojibingizni zakotni vojibi bilan qondirish joiz emas er ayoliga bera olmaydi chunki shunda ham ayolni boqish kerak u lekin ayol boy bo'lsa eriga oladi nimaga nimaga chunki ayol erni boqishga majbur emas shuning uchun ayol o'zini eriga bersa bo'ladi hop e, ammasiga xolasiga akasiga ukasiga turmushga chiqib ketgan bo'lsa buni qaramog'ida bo'lmasa singlisiga opasiga bersin yaxshi mana shu sifatlar yuqoridagi yettita yettita sifat topilishi kerak yettita sifatdan qaysi biridir topilsa qarindoshlardan bersin qarindoshlarni lekin talaba yo'q eng afzali talaba deyapmiz hozir qarindoshlardan ko'ra talabaga bersin bu vaziyatga qarab bo'ladi ba'zilar qarzga botib qolgan qarindosh lekin qarindoshlar нормальni hayoti ketib turibdi qarzdorga bersangiz qarzdan qutuladi jamiyatga foydali odamga aylanadi qarz uni ezib qo'ydi uni qutiladigan yo'li sizni bergan zakotingizga bog'liq bo'lib turibdi bering alloh subhanava taolo uni keyingi ishlarida jamiyatga foydali qilsin zakotni oz moz beradiganlarda uncha muammo yo'q ularga vasvas ham bo'lmaydi zakot pul ko'paygan paytida zakotning miqdori ko'payib ketadi pul ko'payib ketadi zakot beraman desa zakotni miqdori ko'p bunda vasvas boshlanadi o'sha vasvasni ba'zilar e, so'radi mandan juda katta miqdorda zakot beryapman ichimda shunaqa vasvas bo'lyapti shuncha pulliya degan endi shunaqa vaziyat bilan zakot bersam qabul bo'larmikin deyapti payg'ambar alayhissalotu vassalom shunga o'xshagan savolga va zalika mahdul iymon deganlar haqiqiy iymon shu deganlar haqiqiy iymon shu vasvas bo'lib turgan paytingizda ya'ni siz berayotganingizda joningiz achishib turgan paytida nafsingizni yengib bergan narsangizga ajri katta bo'ladi ozgina narsani berib yuborish oson man avvalam aytgandim bir odam juda katta boy odam puli endi sanog'ini o'zi bilmaydi manga nima deydi mahallaga deydi o'nta qo'y so'yib ehson qildim deydi u ehson emas u chivin chaqqanchalik bo'lmaydi o'nta qo'yni so'yib mahallaga tarqatib yuborish a siz mingta qo'y tarqatishingiz kerak o'zi sal achisish kerak inson bir narsani berayotganda u sezish kerak o'shanda ajr bo'ladi o'zi muhtoj bo'lib turgan paytda muhtoj degani unga o'ziga zarur bo'lib turgan paytda birovni o'ylashlik bu mukofotli narsa bu maqtovli narsa arzimagan narsani dasturxondagi ushoqlarni berib qo'yib mana sizlarga zo'r narsa berdim deyish u unga nisbatan ushoq u himmatni baland qilish kerak islomda himmat muhim himmat muhim pulingizni yarmini bera olasizmi masalan men cho'ntagimda yuz ming so'm pulim bor ellik mingni bersam manga ta'sir qilmaydi ozgina pul u lekin sizning cho'ntagingizda 1 million dollar bor besh yuz berib oci himmat ko'ryapsizmi himmatni qanaqaligini himmat muhim himmat Menda 100 ming so'm xolos boshqa pulim yo'q 50 ming bersam katta bir narsa bergan bo'laman himmatimni yarmini bergan bo'laman siz 1 million dollar pulingiz bo'lsa 500 yuz ming dollar bersangiz o'sha şey himmatni qilgan bo'lasiz bu haqida misollar ko'p shuning uchun zakot masalalari e, bir odam o'ylaydi qirqdan birini berib bir qo'ydim zakot yo'q zakot moliyaviy ibodat biz namozda vaqtimizni uyqularimizni e, rohatimizni kechib turib ibodat qilamizmi e? e, hajda hayotimizni tikib qo'yib ko'chaga chiqib ya'ni ilgari tuyaga minib hozir samolyotga minib risk qilib uchib borib haj qilib kelasizmi ro'zada nafsingizni voz kechib qiynalib chanqab och qolib ro'za tutasizmi endi moliyaviy ibodatda ham ollohning huzurida bandaligni izhor qilish kerak zakotni olloh uchun berishligini o'rganish kerak zakot o'zi ikki yarim foiz bu ikki yarim foiz farz odamlar ustiga yana qo'shib qo'yishadi man besh foiz beraman deydi ba'zilar o'n foiz ajratib qo'ygan olloh yo'liga deb bir ikkita odamlar bor bizga ham uchrayapti man ollohni o'zimni biznesimga sherik qilgan edim olloh uchun mana shu bir qismim alloh uchun degan edim mana deb bir qancha pullarni berib ketishyapti mehr yigirma yigirmaga talabalar uchun boshqa narsalarga alloh ajrini bersin shularni shunaqa harakat qilish kerak iqtisodiy struktura boylar kambag'allarni qarashlikka majbur shariat shunaqa aytadi boylarni haq ya'ni mulkida kambag'allarni haqqi bor talabalarni haqqi bor bemorlarni haqqi bor yetim misrlarni haqqi bor alloh taolo boylarga beryaptimi beryapti u boy ham bersin deb beryapti bermasa undan mulkni oladi uni o'rniga boshqaga beradi u keyin beradi e, u bechora shuncha mol mulkni to'plab oxiri o'zi xohlamagan joyga topshirib ketadi shuning uchun e, zakot masalasidagi savol hozir e, aytganimizdek qisqaroq bu hazrat rohimullohni zakot kitobi degan alohida kitoblari bor uni o'qishlikni tavsiya qilamiz zakot butun boshli islomning iqtisodiy strukturasi bu siyosiy ma'noda e, musulmonlarni iqtisodiy jihatini o'ta mustahkamlaydigan struktura bunga amal qilarekansiz farzni moliyaviy jihatdan farzni amalini qilayotgan bo'lasiz alloh taolo buni ulkan mukofot bilan mukofotlaydi holatga qarab yuqorida sanalgan yetti toifa balki sakkizinchi toifa ham hayotingizda bo'lib qolsa sakkiz toifa eng yaqindan boshlaysiz bo'lmasa eng muhimiga eng muhtojiga eng zarurga beriladi bizda hanafiylarda bir toifani topib bersangiz bo'ldi shofiiylarni har bir toifaga taqsim qilishingiz kerak faqirni topib unga bir qism miskinni topib unga bir qism omilni topib unga bir qism muallifati qulubga bir qism fisabilillohga bir qism e, ibni sabilga bir qism g'oriminga bir qism berishingiz kerak <laughs> buni qiyin topib bo'lmaydi bizda faqat bitta qismga bersangiz e, zakot zakot bo'laveradi tushunarlika shu savol ichida yana savol mumkinmi ho'p bittasi boya hajga mumkin deb aytdingiz misol uchun haji to'rt ming dollar desa ikki yarim mingni nisob deyilsa ikki yarim mingi bor odam hajiga borolmayapti uga ikki ming ikki ming yana ustiga bersa bo'ladimi baribir qolish uchun bo'ladi bo'ladi hajga bo'ladi yana bir savol gapingiz okay, bo'lib qolmadimi yo'q yo'q o'sha hajga to'ladi qo'lida emas pul to'ladi yetmayapti yana endi bu hajga borish uchun to'lab qo'ydi unga zakot qilib bersa bo'ladi qolganini borib kelishi uchun uni qilib bersa bo'ladi bir yetimlarni xonadoni bor uch to'rtta odam yetim shular misol uchun joy olishganda endi uni qurishga puli yetmayapti shuni qurish uchun endi ancha nima deydi nisob nisob darajasidan ko'p pul kerakda shunga ham bersa bo'ladimi ancha ko'p kerak bo'larkana bo'ladi bo'ladi o'sha yetim mesirlar uylik joyli bo'lib qolishligiga bo'ladi o'zi zakotni ba'zi bizni hanafiylarda ba'zi ishtihodlar masalalar bor nisob barobarida berish makruh deydi lekin bu bunga o'xshagan moliyaviy vaziyatlar jamiyatdagi holatni vaziyatidan kelib chiqadi vaziyatda e, ba'zi fuqarolar aytadiki sen bergan zakotdan zakot oluvchi nimadir qilib olsin ba'zilar aytadi masalan o'n ming dollar puli bor yuz dollardan yuzta odamga beraman deydi bundan ko'ra o'n ming dollar bilan bir odam bir narsalik bo'lib qolsin yoki besh mingdan ikki kishi bir narsalik bo'lib qolsin yoki mingdan bo'lsangiz ming dollardan nimadir bo'lib qolsin zakotni shunaqa qilib berish kerak o'zi uyi yo'q odamlarga uy olib bersangiz juda katta ish hojati asli unga ham zarurat bu ham zakotga kiradi tushunarlimi oxirgisi misol uchun o'sha zakot chiqarayotganda tijoratda dollarda yurgiziladi aytgan ekan o'sha dollar ayni dollarni o'zida berish kerak so'mda berib bo'lmaydi deb aytishibdi de. yo'q yo'q narsa qanaqa yo'q bizni mazhabda bo'laveradi boshqa mazhabda aynan o'sha jinsidan şey berish kerak deydi de. bizda qiymati berilaveradi so'm kerakka so'm hmm. dollar kerakka dollar tilla kerakka tilla berilaveradi farqi yo'q bizda qiymatini bersa bo'laveradi bizni mazhabni bu borada ishtihodi yengil tushunarlimi srahmatkattako salomat bo'ling barcha savol bergan birodarlarga alohida tashakkur savol bermoqchi bo'lganlar alloh subhanava taolo yana sizlar bilan diydorlashishimizni ilmiy suhbatlarni davom ettirishimizni nasib qilsin ramazon sharifning navbatdagi barakotli kechalari barchamizga muborak bo'lsin allohni dinida o'zini muhofazasida hayotimiz bardavom bo'lishligini o'zi nasib qilsin o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin va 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 bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta natubu ilayk robbil alamin assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh